Ken Marsum. Haberler bu sefer O'zbekiston Professional Futbol Ligasi keng jamoatchilikka moliyaviy hisobot taqdim etgan edi. Ana shunday shaffoflik borasida amalga oshirilayotgan ishlar, qolaversa tashkilotning muntazam ravishda Adliya vazirligiga, qolaversa Soliq va statistika organlariga berib borayotgan ma'lumotlar asosida O'zbekiston Professional Futbol Ligasi 2021 yilgi yakunlariga ko'ra, demak, mamlakatimizdagi eng shaffof 20 ta top 20 tashkilotlar qatoriga kiritilgan edi va xuddi o'tgan yili birinchi marta o'tkazilgan moliyaviy yillik hisobotni davomi sifatida tashkilot bu yil ham keng jamoatchilik vakillariga, ommaviy axborot vositalariga, qolaversa muxlis va mutaxassislarga orta qolgan 2022 yil yakunlari bo'yicha yana bir bor barchani yig'ishni, qolaversa barchaga o'z hisobotini topshirishni lozim deb topdi. 2022 yilgi mavsum juda ham ko'tarinki ruhda o'tdi, ajoyib notada yakuniga yetdi va aynan mana shu yildagi bo'lib o'tgan voqealar, qolaversa O'zbekiston Professional Futbol Ligasi va O'zbek futboli, qolaversa klublar hayotiga bog'liq bo'layotgan voqea-hodisalar, tashkilotni 2022 yildagi faoliyati to'g'risida batafsil ma'lumot berish uchun O'zbekiston Professional Futbol Ligasi bosh direktori Diyor Imomxo'jayevni so'zga taklif etamiz. Marhamat. Avvalambor hammangizga assalomu alaykum hamkasblar. Tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Biz bugun matbuot anjumanini boshqa soatga tushlik vaqtidan keyin qilmoqchi edik. Lekin u paytda hali Paxtakor va Qayra jamoalar o'rtasidagi uchrashuv soati e'lon qilinmagan edi. Uchrashuv soati e'lon qilingandan keyin ko'pchiligimiz baribir bugun uchrashuvga tashrif buyuramiz deb biz soatni o'zgartirishga majbur bo'ldik. O'zimiz ham ko'ramiz, xudo xohlasa bu yaxshi uchrashuvni. Endi biz qanaqa faoliyat olib borayotganimiz to'g'risida hammanglar qaysi bir ma'noda ma'lumotga egasizlar. Hozirgi holatda bizani kasbimiz juda ham bir murakkab. Biz hammamiz o'tirganlar bir-birimizni yaxshi taniymiz, kasbdoshmiz, ba'zida tortishamiz, ba'zida kelishib ishlaymiz. Bu normal holat, normal jarayon. Juda ham ko'plab ommaviy axborot vositalarida, futbol klublarida yoki ba'zi assotsiatsiyalarda faoliyat olib borayotgan hamkasblarimiz ham bor. Shuning uchun bu manfaatlar to'qnashuvini vujudga keltiradi, bu bekitadigan narsa emas. Misol uchun qaysi bir klubda ishlaydigan matbuot kotibi biror bir saytda ishlashi mumkin. Bu sayt o'sha klub manfaatlarini himoya qilishi mumkin va turli gap-so'zlar chiqishi mumkin. O'zingizga ma'lum, O'zbekiston Professional Futbol Ligasi barcha uchun ochiq tashkilot. Biz har qanaqa savolga, har qanaqa taklifga rad berib javob berishga tayyormiz. Hech qachon bir bekinmaganmiz ommaviy axborot vositalaridan, jamoatchilikdan. Lekin baribir odamlarni o'rtasida Professional Futbol Ligasiga bo'lgan qanaqadir bir e'tiroz yoki shubha bo'lishi tabiiy. Bu butun dunyoda bor narsa. Shuning uchun biz shularni aritish uchun, ularga munosib javob berish uchun bugun shaqa yig'ilganmiz. Misol uchun oxirgi paytlarda Andijon futbol klubi trend mavzu bo'ldi biz uchun yoki bo'lmasa Paxtakorda rahbariyat almashishi yuzasidan savollar, Bunyodkorda, Xorazmda intrigalar boshlandi. Hammasiga o'zimizning pozitsiyamiz nuqtai nazaridan mana bugun javob bermoqchimiz. Endi ishimiz juda ham ko'p bo'ldi. Biz MyLiga platformasi orqali futbolchilarni onlayn ro'yxatdan o'tkazdik, shartnomalarini. Men bu borada AGMK futbol klubidagi mutaxassisga, litsenziyalash mutaxassisiga Jahongir katta tashakkur bildiraman. Misol uchun buni hali ommaviy axborot vositalarida ham e'lon qilamiz. Hamma narsasini juda ham bir chiroyli tarzda yuklab, hech qanaqa muammo qoldirmagan va qolganiga savollarga javob beramiz. Undan oldin biz xohlardik 2022 yil davomida qancha pul topdik, nimani qancha pulni qayerga sarfladik, mana shular haqida sizlarda tasavvur paydo bo'lishi biz uchun juda ham muhim. Ya'ni O'zbekiston Professional Futbol Ligasi pulni qayerdan oldi, nimalarga sarfladi? O'tgan yil ham aytgan edik, aslini olganda davlat va davlat ulushi mavjud bo'lgan korxona tomonidan moliyalashtiriladigan futbol klublari ham bu ishni qilish kerak aslini olganda. Bu assotsiatsiya bo'lishi mumkin, liga bo'lishi mumkin. Biz jamoatchilikka shunchaki hisobot taqdim etib, ularning ishonchini qozonamiz. Shunchaki bu narsani bekitib o'tirsak, jamoatchilikni bizga nisbatan shubhasi, ishonchsizligi oshib boradi, xolos. Shuning uchun men diqqat e'tiboringizni monitorga qaratishingizni so'rayman. Qo'ldan kelgancha biz
judayam jo'n sodda qilib tushuntirishga harakat qildik. Chunki bu yerda iqtisodchilar yoki buxgalterlar o'tirmayapti, ommaviy axborot vositalari vakillari o'tirishdi. Agar biz unaqa hisobot topshiradigan bo'lsak, to'g'risi hech kimga tushunarli bo'lmaydi. Biz yaxlib 2022 yil haqida tasavvur hosil bo'lish uchun quyidagilarga murojaat qilamiz. Demak, biz O'zbekiston professional futbol ligasi dastlab tashkil etilganda 100% daromad manbayimiz futbol klublaridan olinadigan badal pullari bo'lgan. Ya'ni O'zbekiston professional futbol ligasi futbol klublaridan badal puli oladi va shuni evaziga o'zini faoliyatini yuritadi, musobaqalar o'tkazadi va hokazo. Bu ekranda xuddi shuni tipik ko'rinishi. Ya'ni biz 5 milliard 595 million so'm badal puli 2022 yil davomida olganmiz. Mana ko'pchilik andijonlik futbol muxlislari yoki ba'zi bir futbol muxlislarida shu muammochilik yuzaga keldi-yu, qanaqa qarzdorlik degan masala. Mana bugun shu yerda oydinlik kiritishimiz kerak. Pastda sariq rangda turgani bu debitor qarzdorlik. Ya'ni bizga hozirgi kungacha kelib tushmagan pul. Endi O'zbekiston professional futbol ligasi majburiy ijro byurosi emas. Biz agar hamma narsani faqat reglament asosida qattiq yo'lga qo'yadigan bo'lsak, juda ko'p futbol klublarimiz qiynalib qolishadi. Chunki futbol klubida ishlaysizlar ko'pchiligingiz bilasizlar. Oylik maoshlarda ba'zida to'xtalishlar bo'ladi, uzilishlar bo'ladi. Biz shuni inobatga olgan holda faoliyatimizni haqiqatan yo'lga qo'yamiz. Endi Superliga futbol klublaridan o'tgan yilda tushgan pul bu 4 milliard 150 million, Pro Liga futbol klublaridan 745 million, 1-chi liga futbol klublaridan 700 million. Biz o'tgan yilda tarixda birinchi marta 1-chi liga futbol klublaridan to'liq hamma narsani olishga erishdik. Chunki xato qilish ayb emas, hamma xato qiladi, lekin xatoni takrorlash bu katta ayb. Shuning uchun biz o'zimizga yarasha xulosalarimiz bor, hali slayd davomida tushuntirib o'taman. Demak, biz agar o'sha pastda sariqda turgan pullarni ham qabul qila oladigan bo'lsak, to'liq yopgan bo'lamiz. Lekin hech qachon o'sha 2008 yildan boshlab hisoblaydigan bo'lsak, hech qachon futbol klublari yilni 0-0 qilib yopmaydi. Futbolchilar oldida ham, murabbiylar oldida ham, ishchi xodimlar oldida ham va professional futbol ligasini oldida ham bu juda katta muammo. Aslini olganda yopsa bo'ladi. Bu ilojsiz narsa emas. Shunchaki futbol klublarimizda faoliyat olib borayotgan rahbariyat o'zining ishiga mas'uliyat bilan yondoshsa, hamma narsani akkuratni yo'lga qo'yadigan bo'lsa, qisqa bo'ladigan narsa bu qiyin narsa emas. Chunki juda ko'p futbol klublarimiz, 80-90% futbol klublarimizga biriktirib berilgan homiylar bor. Hukumat bizni juda katta qo'llab-quvvatlaydi. Endi men keyingi narsaga o'tamiz. Bu legioner futbolchilar. Ya'ni legioner futbolchilarni to'lovi bor. Sizlar bilasizlar, biz legioner futbolchilarni to'lovidan 3 milliard 30 million so'm futbol klublaridan qabul qilib olganmiz. Undan keyingisi tartib intizom jarimalari. Ya'ni tartib intizom qo'mitasi bor, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining tartib intizom qo'mitasi. Har qanaqa to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka olgan futbolchi, har qanaqa tartib buzganlik, har qanaqa reglamentdan chiqqan holatni ko'rib chiqadigan qo'mita. O'sha qo'mita rasmiylarni, futbolchilarni yoki futbol klublarini jarimaga tortadi. Ya'ni o'tgan yil ham aytganmiz, tartib inson qo'mitasida tajribali, bir necha yildan beri ishlab kelayotgan bizani otalarimizdan ham katta yoshli kishilar bor. Biz ularga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz, lekin na liga va na assotsiatsiya ular qo'llaydigan jarimalarni miqdori yoki boshqasiga aralashmaydi. Biz liga sifatida futbol klublarining manfaatini himoya qilish uchun juda ko'p marta so'rashga majbur bo'lamiz jarimalarni sonini kamaytirish. Ya'ni hech qachon ko'paytirish so'ralmaydi. Men buni ham sababini tushuntirib o'taman. Ya'ni 620 million tushishi kerak edi. Bu pulni ham 60% hali bizga tushmagan. Bu haqda yana hozir xabarlar chiqishi boshlaydi. Biz bu pulni joriy mavsum 1 martgacha olamiz, xudo xohlasa. Ya'ni yopishimiz uchun. Chunki biz Superliga va Proliga futbolchilarini ro'yxatdan o'tkazyapmiz. Ularning litsenziyalari bizning qo'limizda turibdi. Shu litsenziyani futbol klubi olishi uchun bu narsa to'lanishi kerak. Chunki biz bu pulni o'zimizda olib qolmaymiz. Biz bu pulni assotsiatsiyaga o'tkazib beramiz. Endi keyingi slaydimizga o'tadigan bo'lsak, homiylar tomonidan jalb qilingan mablag'lar. O'tgan yil agar ko'rgan bo'lsangiz, biz Coca-Cola, Apex Insurance va Turon Ecotement bilan ishladik. Bundan tashqari yana bizga yordam berib turadigan homiylarimiz bor. Masalan, bu ipoteka banki ishimiz mumkin. Biz ulardan jami 9,5 milliardga yaqin pul ishlab topganmiz. Ya'ni bu o'zimiz ishlab topgan reklama asosida. Turnir jadvallarimiz, o'yinlarning soati, anonsi, preview, review hammamizda ko'rgan bo'lsangiz, pastida bizning homiylarimiz turibdi. Rasmiy saytimizda ham bor bular, stadionlarda reklama bannerlari joylashtirilgan va shu liga tomonidan ishlab topilgan pul. Endi
liga boqimanda o'zi pul ishlab topmaydi degan gaplarni biz juda ham ko'p eshitamiz. Xususiy klublarni chetga surib turganda, davlat tomonidan moliyalashtirilayotgan futbol klublari o'zi qancha pul ishlab topdi degan savol qo'yiladigan bo'lsa chiqadi. Misol uchun, bu yil Nasaf futbol klubi Husayn Oshayev sotdi. Juda yaxshi transfer bo'ldi, boshqa bo'ldi. Aqlli bir necha yilgi planlari bor bo'lgan futbol klublari yaxshi foyda qilishyapti o'sha transferlar evaziga. Lekin biz juda ham istardik futbol klublari muxlislar tashrifidan qancha pul topganligini ochiqlasa, misol uchun. Reklama bannerlari bor, hamma stadionda ko'rgansizlar. O'shalardan qancha pul topganligi ochiqlansa, bu yaxshi bo'ladi. Bular o'zligi topayotgan pul misol uchun. Oddiy misol, biz o'tgan yili Buxoroda final uchrashuvini o'tkazdik. Nasaf va Nabahor jamoalari o'rtasida aytdik ketdan ishladik. Ya'ni shunchaki bizga nisbatan qanaqadir bir g'alati shubhalar bo'lmasligi uchun hech qanaqa naqd pul yoki boshqa narsa aralashtirilmagan. ITKET kompaniyasi bizga 304 million so'm o'sha O'zbekiston kubogidan sof foydamiz bu. Ya'ni chiptalarga sarflangan pul va oylik maoshlardan tashqari 304 million sof foyda o'tkazib bergan bitta o'yindan. Misol uchun Nabahor juda yaxshi muxlislar tashrif buyuradi. Andijon muxlislar yaxshi tashrif buyuradi. Nasafda bor. Bu narsa futbol klublari topadigan daromadlar sirasiga kiradi. Bu bizani daromadimiz. Biz endi yilda 2 ta o'yindan foyda ko'rishimiz mumkin. Bu Super Kubok uchrashuvi, O'zbekiston Kubogining final uchrashuvi. Bu bizning mezbonligimizda o'tkaziladigan o'yin. Ya'ni kiyim almashtirish xonalaridan boshlab hamma xarajat liga tomonidan amalga oshiriladi. Qolgan barcha uchrashuvlarda futbol jamoalari mezbon jamoa ushbu ishlarni amalga oshirish kerak. Endi keyingi slaytimizda bu 2022 yilda kelib tushgan mablag'larning umumiy ko'rinishi. Mana hozir biz o'tib keldik hozir shu yerda. Bu yerda badallar bor, homiylar bor, legioner futbolchilardan olingan pul va jarimalardan olgan pulimiz. Ya'ni agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, kelib tushgan mablag'lar nisbati ko'rsatilgan. Biz 50% dan sal ko'proq o'zimiz topganmiz, qolgan klublardan, qolgani klublardan olganmiz 49.4. Agar boyiga debitorlik qarzi bo'lmasa, debitorlik qarzi bo'lmaganda jamoalar bizga bergan pul nisbatan sal ko'proq bo'ladi. Shunda men konkret aytishim mumkin. Bugungi kunga kelib O'zbekiston professional futbol ligasi daromadlarining 48% ini o'zi ishlab topadi. Ya'ni deyarli teng holatga olib chiqqanmiz. Biz faqatgina futbol klublaridan olinayotgan badal pullariga qarab qolmaslik uchun xuddi shuncha deyarli o'zimiz topish yo'liga yetib kelganmiz. Bundan tashqari burchida turibdi Eden Sports bu 33 ming yevro biz onlayn translyatsiyalardan qilgan daromadimiz. Bu yarim yillik daromad. Agar yil boshidan qilsak, masalan, xudo xohlasa bu yil boshidan qilamiz. O'tgan yil ham aytgan edik. 50-60 ming yevro o'rtasida bo'ladi yillik topadigan daromadimiz. Bu onlayn translyatsiyalar, o'sha Mike Joe'ga chiqarib beramiz-ku uchrashuvlarni. O'shalardan topgan daromadimiz. Endi o'tgan yil ular o'zining shartini qo'yib ko'rdi. Bizani ligani sal yer ko'rmoqchi bo'lishdi. Shuning uchun biz o'zimizni hurmat qilgan tashkilot sifatida ularning shartiga ko'nmadik. Ular toki bizani shartga ko'ngandan keyin ular bilan hamkorlik qildik. Shuning uchun ikkinchi kurudan boshlab ishladik. Undan keyingisiga o'tamiz. Bu narsaga diqqat bilan razm solishingizni so'rardim. Biz qilgan xarajatlar. Birinchisi qizilda turibdi, O'zbekiston futbol hakamlari markazi. Biz o'tgan yili iyun oyida tashkil etildi hakamlar markazi. Sizlar bilasizlar, biz o'zimizni mablag'larimiz hisobidan markazga o'tkazib beramiz. Mana bu yil yangidan boshlanadi. Markaz bizga futbol uchrashuvlarimizga hakamlar, VAR mutaxassislari, ularni bordi, keldisi, mehmonxonalari, yo'l kiralarini qoplab berish kerak. Biz endi o'tgan yil iyun oyidan tuzganligimiz uchun o'sha shartnomaga asosan markazga 5 milliard 136 millionga yaqin pul o'tkazib berganmiz shartnoma asosida. Lekin mart, aprel, may oylarida hali markaz tashkil etilmaganligi uchun eski ko'rinishda hakamlarni bordi keldisi xarajati gonorarlarini o'zimiz to'laganmiz. Bu ikkinchi qizil bo'lib turibdi. Hakamlar mart iyun u 3 milliard 300 millionga yaqin. Shundan ko'rsanglar bo'ladi. Biz daromadlarimiz 8 milliarddan ortig'ini hakamlarni musobaqalarimizda ishtirok etish uchun sarf etamiz. Ya'ni ularning gonorari o'yinni ishlagan va hokazo. Sizlar tushundingizmi bu narsani? Endi biz topgan daromadimizni 1 milliarddan ko'prog'ini O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga o'tkazib berganmiz. 500 milliondan ko'prog'i bolalar futbolini rivojlantirish uchun o'tkazib berganmiz. O'tgan yil bilasizlar, lekin bu narsani biz bu yildan boshlab to'xtatamiz. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bilan buni kelishib oldik. Bolalar futbolini rivojlantirish, ommaviy futbolni rivojlantirish terma jamoalar uchun javobgar tashkilot bizda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, professional futbol ligasi emas. Biz futbol klublari bilan, professional futbol klublari bilan ishlaydigan tashkilotmiz. Bu oxirgisi bo'ladi. Qolgani
VAR litsenziyası uchun. Bizda 2 ta VAR texnologiyasi bor. 3-sini sotib olishimiz kerak, lekin hali buni mablag' shakllantirilmagan. Muzokara ketyapti o'sha tashkilot o'rtasida, assotsiatsiya PFL hamda futbol hakamlari markazi o'rtasida. Shu 2 ta VAR sotib olganimizdan tashqari har yili shu VAR'dan foydalanishimiz uchun litsenziya to'lovi bor. Har yili to'laymiz. 59 ming yevro har yili. Bu qimmat, misol uchun bu shartnoma O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan tuzilgan, biz tuzmaganmiz. Bizani musobaqamizda VAR ishlayotganligi uchun UEFA bizdan so'raydi. Endi men boya sizlarga aytgan 620 million jarimalardan undirilgan summa bor-ku boyaga futbol klublari rasmiylar. Biz o'sha summani O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga aynan shuning uchun o'tkazib berdik. Ya'ni VAR texnologiyasiga to'lanadigan litsenziya uchun. Endi futzal musobaqamizga hozir bu yerda 414 million yozilgan. Bu futzalni bizda mavsumi teskari bilasizlar. Kuzda boshlaymiz, bahor oxirida tugatamiz. Shuning uchun bu yerda yarmi aks etgan futzalga hali yana to'xtalib o'tamiz. Translyatsiyalar uchun degan joyda bizda 550 million turibdi, chunki biz telekanallarga bizlar bilan bog'liq ishlayotgan hamkorlarimiz reklamasini chiqaramiz. Masalan, Coca-Cola'nın reklaması sport telekanalida bitta o'yin paytida taxminan 1-1,5 minut davomida ketish kerak. Boshida 30 sekundligi bor, o'rtasida tugashida Apex turaniga ketsangiz, biz shu uchun to'lab beramiz. To'lab beradigan summa. Chunki biz xomiylarni shuni evaziga qiziqtiramiz. Biz sizlarni televizorga ham olib chiqa olamiz degan maqsadda. Chunki bizani texnikamiz yo'q. Sport telekanali yoki UzReport telekanali bizani texnika bilan ta'minlayapti. Texnikaga ishchi xodimlar bilan ta'minlayapti va shuni efirga olib chiqishga mas'ul bo'lyapti shu kungacha. To'plar masalasi o'tgan yili biroz shu bo'lgan narsa, bu bekitadigan narsa emas. Biz to'plar uchun 1 milliard 30 million atrofida pul sarflaganmiz. O'tgan yili ham tushuntirganimizdek, O'zbekistonda ham futbol to'plari ishlab chiqaradigan fabrika va zavodlar bor, lekin ularni bittasi ham FIFA quality talabiga javob bermaydi. Ya'ni u to'plarda o'zimizda futbol o'ynashimiz mumkin, sizlar bizga yoki bolalar futbol o'ynashi mumkin, professional futbolchilar u to'pni tepmaydi. Biz 2 yil davomida Adidas bilan ishladik, bizning hamkorlarimiz Adidasni Rossiya orqali olib kirishardi. Ukraina Rossiya o'rtasidagi munosabatlar sabab yildan yilga qimmatlashib ketib, o'tgan yilda fantastik darajaga chiqib ketdi. Biz shuning uchun Adidas to'p bilan ishlashni to'xtatdik. Biz bu yildan boshlab Molton bilan ishlashga o'tdik. Pul tomonlama yutdik. Endi umid qilamiz, xudo xohlasa bu o'yinda futbolchilarga ham yaxshi kerak, lekin Molton u yaxshi. Osiyo Chempionlar Ligasi ham Moltondan foydalaniladi. Bu yil 4 ta klubimiz Osiyo Chempionlar Ligasi ishtirok etishni inobatga oladigan bo'lsak, ular ichki chempionatda ham, xalqaroda ham bir xil to'pdan foydalanadi. Sug'urtalash 550 million, O'zbekiston futbol, O'zbekiston professional futbol ligasi barcha futbol klublaridagi futbolchilarni sug'urtalaydi. Biz sug'urtalab beramiz. O'sha Apex Insurance hamkorimiz yordamida biz ulardan pul olamiz, pulni bir qismini qaytaramiz ularga. Hamma futbolchilarimizni sug'urtalash uchun. Buni bu hafta o'tgan yilda aytganmiz. Superliga, U19, ayollar musobaqasi o'tgan yilda futzal anaqalarimiz bor. Har bir futbolchi sug'urtalanadi. Juda ko'p o'zingizlar ham bilsangiz kerak, eshitgan dursizlar. O'yin paytida jarohat olgan futbolchilarga to'lanadigan summa bor. Klublar bilan ishlab kelyapmiz, olishadi Apex Insurance'dan. Bu bir necha yildan beri ishlab kelayotgan narsa. Undan tashqari homiylar talablari bilan ishlash degan narsa turibdi, o'sha 883 million tepada turgan narsa. Bu bizga qiladigan narsamiz shu reklama bannerlarimiz, flash intervyu narsalari, stadionlarga qo'yiladigan reklama narsalarimiz, hamma narsasi O'zbekiston professional futbol ligasi tomonidan tayyorlab beriladi futbol klublarga. Ya'ni ularni bo'yiniga tashab qo'ymaganmiz. Buning ichiga biz o'tgan yilda ko'rgan bo'lsangizlar, talabalar o'rtasida birinchi marta musobaqa tashkil etdik. 150 likdan ziyod oliy ta'lim muassasalari ishtirok etdi. Ichida Westminster ham bor, Singapurski, butun respublika bo'yicha. Xudo xohlasa buni davom ettirishimiz kerak, zo'r narsa. Misol uchun AGMK Students Cup'dan kelgan bitta futbolchi bilan shartnoma tuzdi. Davlat xavfsizlik xizmati mahallalar o'rtasida o'tkazyapti. O'zbekiston professional futbol ligasi ommaviy futbolga ham o'zining katta hissasini qo'shyapti. O'sha Students Cup'ga ham ketgan xarajatlarimiz bu yerda o'zini aksini topgan. Audit va tekshiruvi biz muntazam ravishda buni qilamiz. Klublarimiz bilan ham birga qilamiz. O'sha Osiyo Chempionlar Ligasi ishtirok etishlari uchun UEFA litsenziyasini olishimiz kerak va o'zimiz ham auditor tekshiruvi topshiramiz. Bizning faoliyatimiz, ishlatgan summamiz, topayotgan summamiz shartlar uchun auditorga to'lab bergan pulimiz. Bu yerda asosiy vositalar turibdi, ijara haqqi turibdi. Men Bunyodkor stadion rahbariyatiga minnatdorchilik bildiraman. Biz shu yerdan foydalanamiz, boshqa qilamiz, lekin yil davomida tekinga o'tirmaymiz bu yerda.
Bize yıl devamında 220 milyon son Bunyodkor futbol klubu ge stadyondan foydalanayotganligimiz uchun o'tkazib beradigan summamiz. Ya'ni futbol klublar o'zi pul topish kerak degan tendensiyani oboryapmizmi? O'zimiz futbol klubdan nimadir yulib olishga harakat qilmaymiz. İloji boricha, misol uchun Bunyodkor birinchi ligamiz futzal Bunyodkorda o'tkazamiz, misol uchun. O'shanga ham biz ramziy ma'noda summa to'lab berishga harakat qilamiz, yoki studentskar bo'yicha ham. Bu borada biz bir-birimiz bilan kelishib ishlaymiz. Ular bizga sharoit yaratib berishyapti, mana bugungi joyga ham ular sharoit yaratib berishgan, lekin pulini ham to'laymiz. Xo'p, musobaqalar o'tkazish uchun xarajatlar. Biz o'tgan yili 2022 yil musobaqalar qanaqa ruhda o'tganligini ko'rdinglar, taqdirlashlar O'zbekiston Kubogi, o'sha Jardagi taqdirlash, Buxorodagi hammasiga bu Hazil akam narsani ishchi kuchini gonorari talab qilmaydigan narsa. O'sha yerdagi bandlar, misol uchun Buxorodagi finalga men sizlarga aytishim mumkin, 20 kun biz Buxoroda yashadik. 20 kun. Agar borgan bo'lsangiz, stadion unaqa ko'rinishda emasdi. Ya'ni biz gazonga bir yil ruxsat bermadik, keyin to'g'riladik. Undan tashqari yechinish xonalari stadiondagi. Unga to'shalish kerak bo'lgan ko'p stadionlarimizga e'tibor bersangiz, futbolchilar chiqib keladigan joy kafe. Sirpanish mumkin, jarohat olish mumkin. Mana Bunyodkorda e'tibor bersangiz, bu linoleumdan qilingan, zamon talabiga mos ravishda. Biz o'shani misol uchun o'zimiz sovg'a qildik, suniy chim bilan yopsa bo'ladi misol uchun. Dush kabinalari bor misol uchun, san o'zingiz boshqa hamma narsasi, anu sektorlar juda ham palapartishdi. Sektorlarning har birta ko'rinishi Buxorodagi o'zimiz qilib chiqamiz, o'zimiz yopishtirib, bolalarimiz bilan Xudo xohlasa O'zbekiston Kubogiga qora tashlashimizdan oldin biz 6 minutlik rolik tayyorlaganmiz, Buxoroda nima qilganligimiz to'g'risida. Uni ham ko'rib o'zingiz baho bersangiz bo'ladi. Xo'p, liga xarajatlari va soliqlar. Bu yerda liga 40 ta odam bilan faoliyat olib boradi. Lekin 2022 yil davomida bizda qiyinchilik yuzaga kelganligi uchun bizda Nigora Abidova media bo'limida faoliyat olib borardi, o'zingiz bilasizlar. Bugungi kunda faoliyati yaxshi yo'nalishga o'tdi. Endi Dubayda faoliyat olib boradi u. Osiyo chempionati U20 ga men tashrif buyurdi. Misol uchun faoliyatida o'sish men xursandman. Bizda ishlagan Laziz Qo'chqorov bugungi kunga kelib O'zbekiston futbol hakamlar markazini rahbari. Bizda faoliyat olib borgan Rustam Zubarov bugungi kelib BNB futbol klubini rahbari. Faoliyat olib borgan Roshan Mavlani bugungi kunda Irlandiyada yashayapti, istiqomat qilyapti. Yana kimdir unutdim, lekin xursandmiz. Biz ko'p hollarda universitetlardan talabalarni olyapmiz. Ularga ishlash sharoitini yaratib beryapmiz, ularga o'rgatyapmiz, lekin keyinchalik yetkazib berayotgan kadrlarimiz yaxshi yo'nalishda davom etayotgani ham bizani yutuqimiz. Shuning uchun oyliklar, xarajatlar, soliqlar va liganing o'sha internet, telefon, hamma narsasi bu yerda aks etgan. Undan tashqari sovrinlar va taqdirlashlar. Bu yerda 2 yillik turibdi. Agar prezident qarorini ko'rgan bo'lsangiz, 2022 yil oxirida futbol klublari assotsiatsiya ligi uchun ba'zi imtiyozlar tugagan. Shu tugashini inobatga olib, 2023 yilda tupikka kirib qolmaylik deb biz 2023 yilda sovrinlarni ham xarid qilganmiz. Eng pastda 944 million bo'lib, undan tashqari o'sha zo'r tabada o'tgan taqdirlash marosimini ko'rdingiz, yillik taqdirlash marosimlari hamma narsam shuning ichiga kirgan. Juda ko'p hollarda internetda chiqib ketyapti-ku. Bitta somsani puli buncha pul, bitta zalla puli buncha. Juda ko'p mavzu bo'layotgan narsa. Biz ochiq aytishga tayyormiz. Agar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha zo'r tabada o'tgan taqdirlash marosimimiz menimcha yaxshi darajada tashkil etilgan. Bizdan xorijdan kelgan hamkorlarimiz ham xursand bo'lishdi, katta qilganmiz. Lekin o'sha internetda chiqayotgan, sarflanayotgan pullardan 5-6 barobar kamiga qilganmiz shu narsa. Biz hech narsani yashirib o'tirmaymiz, bekitmaymiz, boshqa qilmaymiz. Shuning uchun hamma narsamiz bor. Endi keyingisiga o'tamiz. Siz shu paytgacha ko'rgan slaydda mana hozir minus 2 milliarddan ko'proq turibdi. Ya'ni biz ishlab topgan va sarflaganimiz orasida 2022 yilda o'zini oladigan bo'lsangiz, bizda minus ko'rsatkich turibdi. Nima uchun? Nima uchunligi past aks etgan. Misol uchun qizil 647 million turibdi-ku. Bizda o'zini paytida bo'lgan jamoalar, sira tekshirishingiz mumkin. Misol uchun Zirabuloq, Jomboy, Jizzax Bars, Istiqlol, Oqtepa, Rubin, Fidokor, Yashnobod misol uchun. Bu klublar bo'ynida qarz bo'lib turib, bugungi kunda faoliyat olib bormayapti. Yo'q. Agar biz haqiqiy ko'rinishda ulardan pul olishimiz kerak bo'lganda, musobaqalarimiz uchun biz shuncha pul olishimiz kerak edi. Undan tashqari, yashil turibdi, Surxon va Andijon qarzdorligi hamma yerda yozildi, misol uchun chempionat Asiyada ham, sport uzda ham nimaganligini tushuntiraman. Bu 2020-2019 yillardan buyon osilib kelayotgan qarzlar. Biz shu kungacha mana Surxon futbol klubini ro'yxatdan o'tkazdik. Bugun Andijon futbol klubini ro'yxatdan o'tkazamiz. Kecha bo'ynidagi qarzdorligini taxminan 70% ni yopdi Andijon futbol klubi, ana o'sha yashilda ko'rsatib o'tirgan. Bu pullar
Biz ana biror bir xodimimiz ana yoki boshqani cho'mchaga to'lanayotgan pul emas. Biz bu ishlatgan pullarimiz ana hozir orqada sizlarga ko'rsatib berdik. Qancha topyapmiz, qancha ishlatayotganimiz. Misol uchun, yillar davomida osilib kelgan narsa. Bu chiroyli holat emas. Bu haqda yana hali gaplashamiz. Pastda boyiga debitor qarzdorlik turibdi. Biz buni olishimiz kerak va jarimalardan qolib kelayotgan qarzdorlik. Biz 620 million to'lash kerak edi jarimadan dedik-ku. Hali hammasi tushmadi. Mana bizaga 475 millioni tushmagan hali. Lekin biz var kechikmasin deb assotsiatsiyaga o'tkazib berganmiz bu pullar. Shular kelib chiqadigan bo'lsa, biz minusda bo'lmaganmiz, lekin foydada ham bo'lmaganmiz. Men buni sababini endi boshqacha tushuntiraman, keyingi slaydga o'tamiz. Biz qo'lingizdagi press release da yozilgan 2022 yilda Jahon futbol ligalari assotsiatsiyasining 45-chi a'zosiga aylandik. Bu haqda ma'lumot berdik. Ushbu assotsiatsiyada kuchli beshlik chempionatida hamma mamlakat bor. Angliya APL bor, Ispaniya La Liga bor, Seriya, Germaniya, Shvetsiya, Ukraina, Osiyodan hamma yetakchi a'zoyidi bugungi kunga kelib, Saudiya, Qatar, Birlashgan Arab Amirliklari, Avstraliya, Yaponiya, Koreya, Tailand, misol uchun. Biz 45-chi a'zo bo'lib qo'shildik. Mana shu 45 ta a'zo ichida eng ko'p musobaqa o'tkazadigan tashkilot O'zbekiston Professional Futbol Ligasi. Chunki Angliya Premier Ligasi, Angliya Premier Ligasi va U23 chempionatini o'tkazadi, tamom. Hatto ki championship ham uni o'tkazmaydi, boshqa tashkilot o'tkazadi. Quyi ligalarni, Angliyani. Xo'p, juda ko'plar rivojlangan mamlakatlarda, deyarli hammasida ayollar futboli uchun futbol assotsiatsiyasi javobgar, liga emas. Futzal musobaqasi, misol uchun. Biz nima asosda o'tkazayotganimizni o'zimiz ham bilmaymiz, lekin futzal rivoji o'lib qolmasligi uchun men futzalchilarni natijalarini juda hurmat qilaman, o'zligini juda hurmat qilaman, boshqa qilaman. O'zbekiston professional futbol ligasi shu futzal chempionati davom etishi, mana hozir yaxshi natija ko'rsatishadi, Osiyoda 3-chi bo'lishi, jahon chempionatida bo'lishi. Biz xursandmiz shuni bir qismi ekanligimizdan. Chunki ularning chempionatlarini to'liq biz o'tkazib kelyapmiz. Aslida biz o'tkazishimiz kerak emas. Endi ayollar futboli uchun biz taxminan 1 milliard pul ishlatamiz. O'zingiz bilasizlar, biz ayollar futbolida badal puli yo'q, lekin hakamlar bordi keldilari, o'tkazish, bu hamma narsasiga biz taxminan 1 milliard sarflaymiz. Futzal. Biz o'zimiz jonli efirga olib chiqishga harakat qilyapmiz futzalchilarni. Agar ijtimoiy tarmoqlarimizni ko'rayotgan bo'lsangiz, ancha siljigan, ularning gollari, juda chiroyli kadrlari, futzalchilar ham xursand. Biz ularning hammasiga o'sha hakamlar gonorarlari bilan qo'shganda taxminan 1 milliard 300 million ishlatamiz. Undan tashqari var litsenziya men sizlarga boy etib 59 ming yevro. Biz bosqichma-bosqich bu narsani kelishimiz kerak. Biz 3 yildan beri harakat qilib erishmagan narsamiz bor, men buni ochiq-oydin aytishim kerak. Har bitta liga va assotsiatsiya o'rtasida dunyoda kelishuv bitimi bor, shartnoma imzolangan. APL va AFA o'rtasida, Angliya futbol assotsiatsiyasi o'rtasida, Fransiyada ham, Rossiyada ham va hokazo. Lekin O'zbekiston professional futbol ligasi va O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining o'rtasida shunday shartnoma yo'q. Biz futzal chempionatini shunchaki o'tkazyapmiz. Bor mablag'larimizdan, misol uchun, biz o'tkazmaymiz deyishga haqqimiz bor aslida. Lekin buning uchun futzal sirdat qilish kerak emas-da, ikkita tashkilot o'rtasidagi munosabat uchun. Yoki bo'lmasa va hokazo. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi ham endi tushunishi boshladi bu narsani. 2023 yildan boshlab ayollar futboliga to'la O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi javobgar bo'ladi. Biz o'tkazmaymiz. Men boy aytganimdek, minusga kirmadik, lekin nol bo'lib turibmiz, topgan va ishlatayotgan pulimiz. Hamma narsa joy-joyiga tushib, hamma o'zi o'tkazadigan musobaqalarga javobgar bo'lsa, biz bolalar futboliga ham pul bersak, o'zi berishimiz kerak emas misol uchun. Varlamayli foydalanayapmiz, lekin shartnomasini biz tuzmaganmiz. Ayollar futbolini ham o'tkazsak, futzalni ham o'tkazadigan bo'lsak, misol uchun, shu ishlar bilan shug'ullanishi kerak bo'lgan odamni o'zi nima qilyapti degan savolni qo'ymoqchimiz. Hamma narsaga balogardan bizmiz. Mana shu matbuot anjumani o'tkazayotganimizga sabab bizga futbol klublari kelishadi-da. Futbolchilar kelishadi, futbolchilar, murabbiylar. Shu narsani qilsak bo'ladimi? Marhamat qiling. Bizga aytishdiki, futbol klubida profil yo'l qo'ymayapti. Biz hamma uchun bir qo'rqinchli tashkilotga aylanganmiz-da. Bizani nomimizdan ish bitirish oson. Profil yo'l qo'ymayapti, profil talab qilyapti, profil unaq qilyapti degan narsa. Biz hammasiga javob berishga tayyormiz. Biz hech qachon futbol klublarining ichki siyosatiga, ichki ishiga boshqasiga aralashmaganmiz. Futbol klublarimizni litsenziyalash faoliyati bilan, monitoringi bilan, musobaqa o'tkazishi bilan shug'ullanamiz. Lekin futbol klubida kim nechpul maosh olyapti, kim bilan qanaqa shartnoma tuzyapti, qaysi futbolchiga qanaqa talab qo'yyapti, hech qaysiga aralashmaganmiz shu paytgacha. Lekin muxlislarga, boshqalarga yetkazilayotganda bu narsa boshqacha yetkaziladi.
Shuning uchun istalgan futbol klubi bizga o'xshab chiqsin deb muxlislar oldida hisobot bersin. Shunda hamma narsa ro'y-rost ko'rinadi. Qiyin narsa emas-ku jamoatchilik uchun hisobot berish misol uchun. Shuning uchun biz bu narsalarni tartibga solmasak, liganing faoliyati qiyinlashadi. Biz boyitganimizdek 52 yillik futbol klublari bilan topyapmiz. Musobaqalarimiz yanada o'sishi uchun, o'zimizni o'sishimiz uchun biz aniq xarajatlarimizni bilishimiz kerak. Mana hozir biz may oyi oxirigacha futzal o'tkazishda davom etamiz. Lekin keyin assotsiatsiya bilan biz muzokaralar stoliga albatta o'tirib olishimiz kerak. Faqat terma jamoalarimizga gap so'z bo'lishi mumkin emas, ketyapti. Hozir suhbat davomida boshqa narsalarga ham muammolarga ham tegizib o'tamiz. Mana misol uchun futbol akademiyalari bor O'zbekistonda. Futbol akademiyalarining asosiy vazifasi nima? Asosiy vazifasi professional futbolga futbolchi tayyorlab berish. Biz 19 chempionatni tashkil qildik. Kimlar qarshi bo'lganligi haqida men ko'p aytganman. O'zi shuncha pul olyapti, lekin shu 19 bolalarga pul berishga qarshi bo'lganlar uyalsin hozir. O'sha musobaqa orqali biz akademiyalardan futbolchi tortish tizimini yo'lga qo'ydik. Men o'zim shu sabab futbolchi bo'la olmaganman. Hammanglar bilasizlar, hammanglar futbol o'ynagansizlar. 17 yoshli futbolchining eng katta muammosi futbolda qolishim kerakmi yoki ketishim kerakmi degan savol. Hali ham tartibga solinmagan O'zbekiston shu narsa. Biz qisman tartibga soldik. Futbol klublarimiz shartnoma imzolashga o'tdi. Futbol klublarimiz bilan professional shartnoma imzolagan futbolchilar bolalar chempionatida o'ynayapti. Bu his qilishlik kerak, bu juda katta muammo. U professional shartnoma tuzdi, tamom, u endi professional futbolchi, u professional faoliyatini yo'lga qo'yish kerak, bolalar chempionatida o'ynash kerak emas. Biz bu bo'yicha Ruxshon aka bilan gaplashib oldik, Ermatov bilan. U bizga tamom bo'ldi bu narsa bo'yicha. Men endi kimligini aytib o'tirmayman, ular reglamentlarni yaxshilab o'qib chiqishligi kerak. Bu reglamentlarni men o'ylab topmaganman. Biz reglament tuzayotganda O'zbekiston qonunchiligini albatta inobatga olamiz. Qonundan tashqariga chiqmayapmizmi deb. FIFA regulation, misol uchun FIFA'ni futbolchilar maqomi va transfer bo'yicha reglamenti bor va qator nizomlari bor. O'FAga hammasini inobatga olgan holda reglament va qarorlar shakllantiramiz. Men uyqudan turishim bilan kallamga kelgan hamma narsa bo'yicha reglament shakllantirmayman. Lekin ming afsuski shunaqa odamlar bor O'zbekistonda. Ming afsuski. Shuning uchun bu juda ham jiddiy narsa. Biz bu narsalarga bosqichma-bosqich chek qo'yib bormoqchimiz. Agar hozir sizlarga aytganimiz bo'yicha kim qanchalik tushundi men bilmayman, lekin biz hammasini ochiq aytdik. Bemalol suratga olishingiz mumkin, kerak bo'lsa tashab ham beramiz. Bu narsalar ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinishi kerak. Biz qo'rqadiganmiz. Shuning uchun sizlarga havola qildik. Agar shu narsalar bo'yicha qanaqadir savollar bo'lsa, O'zbekiston professional futbol ligasining hamma a'zosi oralarida o'tiribdi. Hamma sport bo'limi bormi, marketing bormi, yurist, litsenziyalash, hammasi. Hamma savollarga javob berishga tayyormiz. Hamma savollarga Men juda ham xohlardim bugun Andijon bo'yicha temani yopishi. Juda ham xohlardim Xorazmda bo'layotgan intrigaga javob berishi. Misol uchun deb shu narsalarni hal qilishimiz kerak. Agar pul borasida taklif, savol, tushunmovchilik boshqalar bo'ladigan bo'lsa, biz javob berishga tayyormiz. Azgina cho'zib yorgan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Bu O'zbekistondagi faoliyat uchun 59 ming dollar deyapti. Masalan, O'zbekiston Kubogiga ham kirgan ichiga. O'tgan yilda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, VAR O'zbekiston Kubogini faqatgina yarim final o'yinidan boshlab ruxsat etdi. Masalan, biz Pro Ligani ham qo'shmoqchi bo'lsak, ruxsat olishimiz kerak aslida. O'zi bunaqa sharoitimiz yo'q. Bizda Super Ligaga olingan edi, O'zbekiston Kubogiga olingan edi. O'zbekiston Kubogiga ham yarim finalga ruxsat olingan edi. Hozir futbol hakamlari markazi harakat qilyapti, men tushunishim bo'yicha endi sekin-sekin O'zbekiston Kubogini ham chorak final yoki nimchorak finalgacha surib borish kerak. VAR bo'yicha. Bu 59 ming yevro shunaqa. Agar bitta narsasi bor, biz 3-chi VAR sotib oladigan bo'lsak, hozir men adashmayotgan bo'lsam, endi men shartnoma tepasida turmaganman. 3-chi VAR ham sotib olinsa 59 ming yevro bo'lmaydi endi bu narsa. 90 ming yevroga borib qolsa kerak menimcha. Yil davomida shunchaki milliardga yaqin pul uni litsenziyasi uchun. Texnologiya zo'r narsa, lekin texnologiya shunaqangi narsaki, hech qachon sizga bittada berib qo'yib, butun umr foydalanishga bermaydi. Windows ham shunaqa, hamma Microsoft beradi, keyin uni abonement qilib turishga pul to'lashingiz kerak. Mana misol uchun jahon chempionatini ko'rdik, dahshat, hamma texnologiyasi zo'r. Chunki FIFA'ning bunga imkoniyati bor-da, zo'r imkoniyati bor. A biz sizlarga hozir aytib bergan narsamizni oladigan bo'lsak, misol uchun professional futbol ligasi 3-chi bor sotib olish imkoniyati yo'q.
Biz boyayotganimizdek qator musobaqalarni o'tkazyotganmiz. Yaxshi darajada o'tkazishga harakat qilyapmiz. Yildan yilga o'sishga harakat qilyapmiz. Lekin bu uchun mablag' kerak aslida. Misol uchun 13 ta futbol klubiga hozir 12 ta qoldi. Surxon chiqib ketyapti aloqda. 12 ta futbol klubiga homiy biriktirib berilgan, to'g'rimi? Kimga neft gaz? Kimga shortdan gaz va hokazo misol uchun. Professional futbol ligasiga homiy biriktirib berilmagan. Va men bemalol aytolayman, professional futbol ligasi davlat byudjetidan 1 so'm topmaydi. Men hozirlik ko'rsatib berdim bu narsani. Lekin biz hisob topshiryapmiz. Mana shu 2023 dan PFL bolalar futboliga pul ajratmaydi, ayollarni o'tkazmaydi dedingiz. Agar PFL o'tkazmasa, agar ular ham qilmasa, yo'q qiladi deymiz. Ular qiladi shunda? Albatta. U men boya aytganimdek, savolingizga to'liq xil, yana nimadir bormi? Bank o'sha o'yda deb qolib ketmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. PFL bolalarga pul o'tkazishni buyruq qo'yadi, to'g'rimi? Qarang. Men savol uchun rahmat. Hech qachon o'rtada qolib ketmaydi. Men boya aytganimdek, İki tashkilot o'rtasidagi munosabatda biz assotsiatsiya bilan yaxshi munosabatdamiz. Shunchaki moliya shunaqa narsa. Moliyani kelishish hech qachon oson bo'lmagan. Hatto o'rtog'ingiz bilan ham, masalan, o'rtangizda qanaqadir oldi berdi bo'lsa, u chotki hal qilinish kerak bo'lgan narsa. İki tashkilot o'rtasidagi munosabatlar sabab hech bir musobaqa anaqa qilmaydi. Qiynalmaydi, unaqa bo'lmaydi. Sen ol, men ol talash degan narsa yo'q bu yerda. Men shunchaki muvofiqlashtirish haqida gapirdim. Bolalar futboliga assotsiatsiya pul ajratadi. Bolalar futboliga vazirlik, sport vazirligi pul ajratadi bo'lsa. O'shani yetmaganiga hakamlarga boshqaga yaxshiroq o'tkazish uchun bizdan ham pul so'rashgan odatda. Biz shuni berib kelganmiz. Endi agar o'zi tegini ham olib qarasangiz, misol uchun bu yerda ko'pchilik bilsa kerak, mana O'zbekiston Kubogi musobaqasi bor-ku. Angliyada e'tibor bersangiz, misol uchun FA Cup deb yozadi. Football Association Cup deb bu futbol assotsiatsiyasining kubogi. Ya'ni Angliyada bu narsa APL tomonidan o'tkazilmaydi. Angliya Premier Ligasi o'tkazmaydi kubokni. Kubokni assotsiatsiya o'tkazadi. Lekin biz O'zbekiston kubokini ham o'tkazib kelyapmiz. Super kubokni ham o'tkazamiz. Ayollarning kubokini ham o'tkazganmiz, futzal kubokini ham o'tkazganmiz. Uning ichida kichkina chempionatlar ham bor. Ayollarning U16-sini o'tkazganmiz. Futzalning U18-i, o'zimizda U19, U21 hammasini o'tkazib kelyapmiz. Men boya aytganimdek, o'sha 45 ta mamlakat bor-ku dunyoning oldi chempionatlari. Bizadan keyingi eng ko'p chempionat o'tkazadigani ham bizadan bir 30-40% orqadada. Bu aslida to'g'ri yo'l bular. Uni o'tkazish shart emas. Biz shu narsalarni muvofiqlashtirib olishimiz kerak. Ya'ni tasavvur qiling, hozir biz sizga aytgan shu 50 kelik topmayapmiz, mana klublarimizdan olyapmiz, o'zimiz topyapmiz. Shu pulga o'zimiz o'tkazishimiz kerak bo'lgan musobaqalarni o'tkazsak bor-ku, yana ham yaxshi o'tkaza olamiz-da. Texnologiyani jalb qilsak bo'ladi, o'zimizga va PTS misol uchun sotib olsak bo'ladi, misol uchun shu darajaga borsak bo'ladi. Buni chiqib ketdi-yu hammada ana klublarni bo'yiniga qilindiki, misol uchun, to'g'rimi? Bu bizani g'oya emas. Biz har doim za bo'lganmiz, assotsiatsiya va profil sotib olishimiz kerak. Misol uchun Tojikistonga bordik bu Dushanbega. Butun boshli Tojikistonda bitta yaxshi PTS bor. Uni ham FIFA Forward dasturi asosida FIFA pul ajratgan, o'sha PTS sotib olingan. O'zi bilasizlar, Dushanbeda bitta Suni maydon bor. OFK kubogini ham Tojikiston milliy terma jamoasini o'yinini ham o'sha stadionda o'tkazadi. O'sha stadionga shu PTS qo'yib olib, hamma narsani chiqarib beradi. Osiyoga, o'zini Tojikistoniga, misol uchun, biz ham shunaqa qilishimiz kerak. O'zimizda bo'lish kerak aslida texnologiya. Lekin men nimaga ko'rsatdim sizlarga boyiga nol turgan narsani? Biz unga mablag' ajrata olmayapmiz, chunki biz hamma musobaqani o'tkazyapmiz. Yana bitta savolim bor edi. Umuman 44 ta mamlakat a'zo bo'lgan Ligasi bor. Umuman 2008 yildan beri professional futbolimiz 2023 yilgacha kelgan bo'lsa, necha a'zo bo'lmagan. Endi a'zo bo'ldik, qanaqa qulaylik tomonlari bor? Buni juda ko'p qulaylik tomoni bor. Qarang, bizani PFLni na saytida, na kanallarimizda memorandum, kelishib ishlash, uyoq-buyoq degan narsani ko'rmaysizlar. O'zi aslida har doim kim bilandir nimadir tuzamiz, uni hammasini oshkor qilish shart emas, deb. Memorandum tuzdik, rivojlantirishga kelishib oldik, nimadir degan gaplar bor-ku, gap emas. Misol uchun
Bizi kereyligini çıkardınız. O başında bizi kegenimizde futbolçu büyüşmesi bilen tüzgenimiz. Bu teşkilat FIFA tanıyan. Her daim futbolda asasiyatsiyalar ve ligalar ortasında rakabat, kelişmovchilik var. Şunu evazge futbol rivojlanadi. Ligalar asasiyatsiyalardan tashqari konfederatsiyalar var. Ularning ortasida ham bog'liqlik var. Misol uchun FIFA har ikki yilda jahon chempionatini tashkil qilmoqchi, to'g'rimi? Bizani mana 45 ta mamlakat bor-ku, ligalar hammasi qarshi. Chunki jahon chempionati har ikki yilda bo'lsa, biz hozirgi APL, hozirgi La Ligani ko'rmaymiz. Ularni rivojlanish narsasiga putur yetkazilmaydi, qaysi ma'noda. Shuning uchun har doim bor. Endi FIFA bu tashkilotni tan olgan. Ya'ni ligalar manfaati aytib turadi. FIFA qanaqadir qaror chiqarayotganda, boshqa qilayotganda. FIFA Pro degan tashkilot bor dunyoda. Mana bizda Kamol Nurzoyev mana qasi. Ular hamma tashkilot shu ligani tan olgan. Ya'ni biz o'zimizning manfaatlarimiz, o'zimizning qiyinchiliklarimizni FIFA oldida ham, assotsiatsiya oldida ham talab qila olamiz. Bunga a'zo bo'lishi asosiy sharti siz ko'p masalada assotsiatsiyadan mustaqil bo'lishingiz kerak. Bugungi PFL shunaqa. Ya'ni bugungi PFL biz assotsiatsiyaning qoshidamiz. Assotsiatsiyani OFK va FIFA tomonidan bizga berayotgan talablarini bajaramiz. Shunchaki ignor qilib tashlamaymiz. Masalan, APL bor yoki MLS bor, masalan, assotsiatsiyaning talabini ham inobatga olmaydi. U o'zi katta narsa. Biz hali bu darajaga chiqmadik. Assotsiatsiya bilan kelishib ishlayapmiz. Lekin moliyamiz, topayotgan pulimiz, sarflayotgan pulimiz, litsenziyalash talablari, klublar, reglament o'tkazayotgan musobaqalarimizni biz bugun kelib 100% mustaqil o'tkazamiz. Biz bugun kelib assotsiatsiyaga o'zimizning talabimizni ham qo'ya olyapmiz. Shuning uchun bir yil davomida bizani o'rgandi. Hamma hujjatlarimizni biz ingliz tiliga o'girib, boshqa qilib berib, ustablarimiz hamma narsani bitta-bitta o'rgangandan keyin a'zo sifatida qabul qildi. Agar shunchaki assotsiatsiyani aytganini qilib, faqat o'layotgani bo'yicha bo'ladigan tashkilot bo'lsa, qabul qilmaydi u tashkilot. Biz tayyor bo'lganimizdan keyin bunga a'zo bo'ldik. Ketib. Salom alaykum. Sizlar mana hozir shuncha kameralar bor, sifat degan narsani tushunasizlar. Juda zo'r kameralar, misol uchun to'pga boshingiz bilan zarba berganingizda sizdan chiqayotgan terni ham tipni ko'rsatib bera oladi. Qancha sifati past bo'ladigan bo'lsa, shuncha anaqa bo'lib ketadi. Bulvurlashib ketadi. Bizda shunaqa kadrlar bor. Men sizlarga oddiysini aytaman. Shuni orqasidan bechara Buxorolik sudya istirohat qildi bu yil, Yigistan tashib. Nasafda bo'lgan o'yinda darvoza bilan Nasafga oyog'i bilan chiqqan. Sog'diyona bilan bu o'yin, men hozir aniq eslamayapman. Sog'diyona bilan o'yin. O'sha kadrlarchi 10 kishi ko'rsak, 10 xil fikr beramiz-da. Lekin hakam aniqroq ko'rgan bu narsani aslida. Chunki paftor ko'rib, qattalashtirib ko'rsak ham, o'tta sifat zo'r emas. Oyoq qayerga qanaqa urilganligini aniqlay olmaydi. Bechara hakam turadi, shuning uchun u yerda ko'p. Endi men boya aytganimdek, biz assotsiatsiyaga 2 yildan taklif kiritdik. O'sha FIFA Forward dasturiga biz ham bitta yaxshi PTE sotib olaylik-ku, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga deb foydalanaylik musobaqalardan. FIFA juda ko'p, FIFA ko'pchilik aytadi, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi byudjetdan pul oladi-da, misol uchun. Byudjetdan olgan puliga terma jamoalarga sarflaydi assotsiatsiya. FIFA ga a'zo bo'lgan tashkilotlarning hammasi FIFA dan pul oladi, oylik maoshlariga ham, boshqalarga ham. Davlat byudjetidan pul olib ishlatmayapti assotsiatsiya. Tushuntiraldimmi? FIFA shuning uchun dunyodagi eng qudratli tashkilot. Assotsiatsiyaga yetarli darajada pul beradi, shuning uchun talabni ham chotga qo'yadilar. Hukumat darajasida talab qo'yadi. Shunaqa mana misol uchun Hindiston hukumat aralashuvida futbolga chetlashtirishga harakat qildi. Ko'pchilik ko'rgansizlar, Kuvayt o'zini paytda chetlashtirgan, chunki FIFA pul berib qo'yibdi-da. Va ko'p dasturlari bor. Bolalar futbolini rivojlantirishga, ayollar futbolini rivojlantirishga, mana shunaqa video dasturlarini rivojlantirishga pul beradi FIFA. Biz aytdik, assotsiatsiya o'sha paytda hozir do'stlikdan aniq qo'yapti, bilasizlar, terma jamoa markazi. Biz shu yerga boshqa rejalarimiz bor, hozir bunga yetib kelmadik degan javob oldik ulardan misol uchun. Endi biz hozirgi kunda UzReport va Sport telekanaliga texnika bo'yicha qaramiz. Biz harakat qilib, Superligani mana oxirgi 3 yilda yoki Pro Ligani ekranlarga olib chiqdik, to'g'rimi? Biz ularga texnik vazifa qo'yadigan darajaga chiqmaganmiz. Misol uchun hozir Sport telekanali
o'yinimizni ko'rsatib beryapti, deymi? Misol uchun Qashqadaryodagi o'yinni Qashqadaryo qotaysini yordamida ko'rsatyapti, yoki Namangandagi, yoki Farg'onadagi o'yinni. Lekin sport telekanali ham o'zining imkoniyatidan kelib chiqib bu yerga texnika yuboradi, deb. Chunki MTRKni o'zida ham, butun boshli MTRKni o'zida ham texnika zo'r emas. Men ko'p aytganman bu narsani, misol uchun bizda mustaqillik tadbirlari bo'ladi, to'g'rimi? Hukumat darajasidagi tadbirlar bo'ladi, misol uchun. Prezident o'tkazadigan darajadagi yoki konstitutsiya bayrami arafasida, Navroz bayrami arafasida o'shunaqa tadbirlarga albatta MTRK texnikasi jalb qilinadi. MTRKning yaxshi texnikasi u yerga ketgandan keyin futbol u yerda 5-chi daraja hisoblanadi. Tushuntirdimmi? Bu hukumat darajasidagi narsa. Hukumat birinchi raqamli, misol uchun. Hamma narsa bo'lgandan keyin futbol. Shuning uchun ko'plab joylarga yoki Surxondaryodagi o'yinga yoki boshqa yerdagi o'yinga sport telekanali ham MTRK bilan kelishib bor texnikasini chiqaradi. Tushuntirdimmi? Shuning uchun bu katta dolzarb masala. Mana bu yil assotsiatsiyaning xati chiqdi futbol klublariga texnika sotib olish bo'yicha. Liga boshqacha taklif berdi, lekin biz boshqa yo'ldan yurish xohlagan edik. Nima taklif? Misol uchun, Nasaf futbol klubida KTS bor, ya'ni Nasaf biz bilan hamkorlikda ishlaydi, men minnatdorchilik bildiraman shu klubga. Biz o'sha Nasafni KTSini G'uzordagi, Muborakdagi, kerak bo'lsa Buxoro, Samarqanddagi o'yinlardan foydalanyapmiz olishga. Sport telekanali gonorarini to'lab beradi yoki UzReport biz boshqa xarajatlarni to'lab beramiz. Nasafda bor shu narsa. Olingan. Lekin bu ham sifat emas-da, tushuntirib beradimi? Hozir biz hamma klublarga shu Nasafga o'xshagan texnika oldirmoqchimiz. Bu bilan biz ham o'yinlarimiz yana ham ko'proq efirga olib chiqishi mumkin. Lekin sifat baribir siz aytgandagi bo'lmaydi. Biz shuning uchun boshqa g'oya bergan edik-da. Ya'ni 15 ta 16 ta klub Nasaf darajasidagi KTS olgandan ko'ra, undan ko'ra ikkita yaxshi sifatliroq KTS olgan, mana futbol TV ni efirni ko'rasizlar misol uchun. Hech bo'lmasa o'shunaqa darajadagi texnika olsak, imkoniyatlarimiz oson bo'lardi. Endi hozir biz nima qilyapmiz? Ikkita kamera hozir sotib olyapmiz, bitta varra gazelni ichiga. Hakamlar markazi ham ikkita kamera sotib olyapti, ikkinchi gazelni ichiga. Shunda sport telekanali misol uchun 5 ta kamera bilan o'yinga tashrif buyuradigan bo'lsa, bizani varimiz ichida kamera bilan kameralar soni 7 ta bo'ladi. Xudo xohlasa. Bu endi var ishlaydigan o'yinda, var ham o'yin ishlamaydi misol uchun. Chunki ofsayd kameralar bor-ku, misol uchun sport 4 ta kamera bilan kelsa, ikkitasini biz shunchaki olib qo'yamiz, ofsaydga, variga qo'yib qo'yamiz deb. Ikkita kamera bilan siz xohlayotgan sifat chiqmaydi. Tushuntira olaman. Bu juda katta darajada hal qilinish kerak bo'lgan narsa, chunki texnika umuman arzon emas. Men sizga aytishim mumkin, mana hozir biz yil davomida ishlatgan pulimiz qancha ko'rsatdim hozir? 18 milliard ko'rsatdimmi? Bitta zo'r texnika 20 milliard turadi. Mana shu biz yil davomida yemasdan, ichmasdan, musobaqa o'tkazmasdan umuman shu topayotgan pulimizni olib tashqariga chiqarmasak ham bitta yaxshi texnika sotib olishga yetmaydi-da bu pul, tushuntira oldimmi? Shuning uchun bu umuman boshqa darajada hal qilinishi kerak bo'lgan narsa. Liganing o'zi yoki assotsiatsiyaning o'zi yoki sport telekanalining o'zi bu narsani hal qilib qo'yadi. Agar bizda 5 ta sport telekanali bo'lganda arablarga o'xshaydi. 5 ta lo talashardi. Men ko'rsataman Superligani deb, xod biz ularga qanaqadir talab qo'yardik. Misol uchun biz o'rganganmiz Birlashgan Arab Amirliklari ligasi. Aloqalarimiz zo'r. Hozir biz APL bilan ham bemalol aloqaga chiqib olamiz. O'sha Birlashgan Arab Amirliklari ligasi bu translyatsiyalarni sotib oladigan kompaniyaga texnik talab qo'yib beradi. Mani o'yinlarimni deydi, minimum 8 ta kamerada olasan. Kameralaring ichida albatta bitta dron bo'lishi kerak. Buncha anaqa varatan orqasiga qo'yiladigan narsa bo'lishi kerak. Ikkita kran bo'lishi kerak deb talab qo'yib bera oladi. Arablar bunga qanaqa erishyapti? Pul bilan erishyapti. O'zi ba ligasi o'ta qiziq bo'lganligi uchun u talash bo'lmayapti u narsa. Prosta trend. Ularning nefti puli bor, boshqasi bor misol uchun. Bizning chempionatimiz ularnikidan yomon emas bunda olib qaraganingizda. Lekin bizda kim shu narsani qilib bera oladi? Bizani Superligamiz hozir Zo'r TV, Sevimli, MyFi misol uchun o'rtasida talash bo'yotgani, u kanaliga kerak emas, ular ko'ngil ochganlar. Sport UzReportdan biz maksimal darajada foydalanishga harakat qilyapmiz, chunki odamlarimiz futbolni ko'rsin. Men maksimal bilganim bo'yicha javob bera oldim. Agar tushunilmagan joyi bo'lsa, uzr. O'zi menga qolganda VAR tizimini 2 yil davomida chalaroq qilib ishlatganimizdan ko'ra, mana shu 2023 yilda 1-3 ta VAR sotib olib, to'liq ishlatganimiz yaxshi edi. Bu mening fikrim. Chunki 7 ta o'yin bo'lsa, deymi, misol uchun, 2 tasida VAR ishlamasa g'alati narsa, deb o'zi savol paydo bo'lishi mumkin. Nimaga bu o'yinlarda, nimaga bu o'yinlarda emas deb. VAR texnologiya gazelning ichiga joylashtirilgan, o'zingiz bilasiz, yurganda ham texnika charchab yuradi, deb.
Sochi eng yaxshi holatda har bir stadionda bar bo'lsa, Rossiyadagi jahon chempionatiga o'xshab, sentralizovani ulansa, ishlasa bo'ladi. Texnika chirimaydi, ko'proq ketadi, bosh qiladi. Biz tayyor bo'lmasimizdan turib boshlab tashladik shu narsani. Tushuntira oldimmi? Endi hozir 3-chi varaq qanaqa o'ylanishni o'ylab turibmiz hozir. Endi siz aytgan texnologiya, biz hali 3-chi varaq olishni o'ylayapmiz, siz endi 4-chi texnologiyani aytyapsiz. Uni olgandan keyin baribir 5 yil o'tadi, masalan, biz ham xohlaymiz. Lekin unga mablag'ni qayerdan shakllantirishimiz kerak-da. Biz oxirgi 3 yilda badal pulini tushursak tushirdik, oshirmadik. Yo'q qilsak yo'q qildik, qo'shmadik, masalan. Harakat qilyapmiz, shuni kamaytirib yo'q qilib, ya'ni biz boy topayotgan pulimiz bor, shuni ko'paytirib buni yo'q qilishni xohlaymiz. Lekin bizani ham qo'limiz boyda. Biz lekin bir tomondan xursandman. Gunohga botib, masalan, spirt reklama qilmayapmiz. Gunohga botib, bukmeker reklama qilmayapmiz. Masalan, kecha ko'rgan do'stlar Tojikiston tuzdi. Adin Expert bilan Qozog'iston har doim shu bilan tuzadi. Ularga ularda bor bunga masalan pul. Biz qo'limizda boyliq holatda biz faqatgina shu shirinlik, Coca-Cola, pechenye shundan pul topishimiz kerak-da, qo'pol qilib aytgan masalan. Endi bunaqa holatda siz aytgan texnologiyalarni xarid qilish hozirgi sharoitimizda imkonsiz. Agar kimdir kelib bizga ham qanaqadir homiyni biriktirib berib, borki futbol klublarimiz to'g'rimi? Eng kattalar qancha? 88 milliard ketdimi? Ya'ni qaysidir homiylar futbol klublarimizga 80 milliarddan ko'p pul beryapti. Masalan, biz liga davomida shuncha o'tkazadigan musobaqamiz mana 20 milliardga chiqmadi, lekin futbol klublarimiz olyapti-ku, to'g'rimi? Masalan, shu narsani. O'zining paytida Bunyodkor olgan edi texnika esingizda bo'lsa. Nasaf olgan edi texnika esingizda bo'lsa. Bugun shu texnikada ming afsuski yo'q. Olib qo'yiling. Masalan, shuning uchun bir assotsiatsiyaga yoki anaqaga bunaqa darajadagi homiy biriktirib berilmagan ligaga. Lekin men juda ham xohlardim, siz aytgan texnologiyalar bizda ham bo'lishi. Biz hozir maksimal harakat qilayotganimiz maydonlarimizni to'g'rilashimiz. Maydonlarimiz haqida ko'p tanqidiy fikrlar eshitib turamiz. Lekin insof bilan aytish kerak, baribir 2019-yildagi maydonlar bilan hozirgi maydonlarni solishtirganda baribir o'ta farq bor. Bunyodkor ustuni yopib qo'yishdi, buni ko'rsatmoqchi edik sizlarga ham, misol uchun AGMKda, Andijonda boshqalarda ish ketyapti. Biz majbur bo'lyapmiz. Masalan, o'zining paytida Namangan ham shunaqa yaxshi maydonga ega bo'lish uchun biz Namangandagi futbol muxlislarini yarim yil futboldan uzoq qilishga majbur bo'lganmiz. Bu yil Andijon shunaqa. Sentyabrdan boshlab Bekobodni yopamiz, masalan, maydonni yaxshi bo'lish uchun. Texnologiya masalasiga pul yo'q. Tepada aytildi, raqamlarni 1 yillik xarajatlar uchun liga tomonidan 8 milliarddan ko'proq xarajat qilingan. O'tgan yil kuzida Superkanal ham e'lon qilgandi, o'z homiysiga ega bo'lgandi. O'sha mablag'lar ham shundan o'tdi. Yo'q, bu bizga bergan pul faqat. U qolgan mablag'lar bo'yicha markaz o'zidan so'rash kerak. Men bu haqda ma'lumotga ega emasman. Nabitgan Andijon va Xorazm klublari atrofida ro'y berayotgan holat. Mana qaraydi. Andijon futboli masalasi aytaman-da. Tishimizni tishimizga qo'yib chidab o'tirdik-da biz oxirgi haftada. Berilgan va'dalar mana siz Andijondan, to'g'rimi? Berilgan va'dalar faqat va'da bo'lib qolib ketdi, masalan. 2 yil oldin tadbirkor Jurat Quvatov hali Andijon futbol klubini qabul qilib olmasdan turib, biz ko'rishganmiz Jurat Quvatov bilan. Andijonni vokzalida, o'sha VIP zalida Jurat Quvatov hokimiyat vakillari ko'rishganda biz taklif berganmiz. Faqatgina shu viloyatda futbolga ketayotgan pulni yeydigan jamoadan ko'ra boshqa jamoa bo'lish kerak va bu jamoa bor. Mana hozirgi Andijon SKS bor-ku. O'sha paytda Andijon 2 bo'lib 1-chi ligada o'ynardi. To'g'rimi? O'sha paytda bizga eshitdikki, yo'q, viloyat hokimligini obro'si tushib ketishi mumkin, boshqa qilish kerak, biz nima qilib bo'lsa ham pul topib beramiz, shu Andijonni ushlab qolamiz deydi. Beshara tadbirkor oxirgi 2 yilda juda katta eski qarzdan to'lashga majbur bo'ldi. Bizda futbol klubiga kimdir keladi, katta qarzga botirib ketadi. Keyin kelgan odam futbolni rivojlantirish uchun harakat qila olmaydi. U bechora 1-2 yil, 3 yil davomida eski kamchiliklarni tozalashga vaqt sarflaydi. Tadbirkor uchun qiyin narsa-da. Agar o'sha Jurat Quvatov mana shu boshqa o'ziga tegishli bo'lmagan qarzdan qolib ketgan pulni shu stadion bilan projektor ishlatishga tayyor edi boshda va'dasi bo'yicha, deymi, misol uchun. Qilganda bugungi kunda Andijonda yaxshi drenajli maydon ham bo'lardi, projektor ham bo'lardi, to'g'rimi? Oradan shuncha vaqt o'tdi, shu kungacha yetib keldik. O'zbekiston bilan Qozog'iston o'ynadi 16 noyabrmida. O'sha kuni Andijonga bordik, Andijon Mashhad o'yinda. O'sha yerda hamma narsani batafsil gaplashdik. Men viloyat hokimiga ham rahmat aytaman, misol uchun, qaysi ma'noda stadionda ish boshlandi, boshqa qildi bizning talab bilan.
biz yetdik, qo'ymaymiz. 2 yil oldin ham aytdik, mana hozirgi kungacha qilmadingiz. Endi u odam ham ishi ko'p, futboldan tashqari boshqa. Kelishdik hamma narsani. O'sha kundan beri faqat va'da. Telegram kanallarimizda ham chiqdi. Bizi istalgan odamga hozir chiqsangiz, necha marta xat yozganimiz, hokimiyatga, futbol klubiga ko'rsatib bera olamiz. Ulug'bek Mirzayev bilan necha marta gaplashdik, hammasi faqat qog'ozda qoldi. Endi sizlarga oxirida nima bo'ldi? Eng jirkanch narsa shu bo'lib hisoblanadi. Oxirida Andijon futbol muxlislari tomonidan ugrozalar boshlandi. Men telefonimni ham ko'rsataman. O'tgan safar Faxriddin san bilan gaplashganimizda ham aytdim misol uchun. Unaqa qilib ketamiz, bekor qilib, Andijon bilan hazillashmay, u yo'q edi, bu yo'q edi. Bizani liga deb bo'lsa faqat Xudodan qo'rqadi, boshqasidan emas. Kim nima qilib ketadi? Andijon futbolini dushmani deb yo'q Imomxo'jayev, Andijon futboli. Men sizlarga bitta gap aytaman-da, Andijon SKS degan komanda kichkinagina komanda. Byudjet qancha? 4.5 milliard. 4.5 milliardga jamoa tashkil qildi. Katta Andijonning byudjeti 31 milliard. 36 milliard. 36 milliarddan 4.5 milliard. Ano bechara Andijon SKS 4.5 milliardni o'zi topadi, hukumatdan olmaydi. Andijonning 36 milliardi qayerdan keladi? Bizga to'lab berilayotgan pullarda o'sha fermerlar yoki boshqa Andijondagi tadbirkorlar bor, o'shalardan olinadi baribir, to'g'rimi? Masalaga yana bitta statistikani aytaman. Andijon futbol klubini shu yilda o'zida legionerlarga sarflaydigan puli 6 milliard. Nechtaligi 6 tami, 5 tami legioneri bor. Mana bu yil. Bu yil shularga 6 milliard berish kerak Andijon. Ani 4.5 milliardga 25 ta 30 ta Andijonning o'zini akademiyasidan chiqqan andijonlik bolalar bilan katta maqsad qo'yyapti. 4.5 milliard ichida hamma narsasi bor. Turkiyaga bordi ular ham misol uchun, to'g'rimi? Turkiyaga Andijon SKS qanaqa bordi? O'zbekiston professional futbol ligasi oldidagi hamma majburiyatini bajarib, hamma shartnomalarni tuzib, imzolab, maydonlarni hal qilib Antaliyaga ketdi, to'g'rimi? Andijon nima qildi? Antaliyaga borib, Antaliyadan turib muammolarni hal qilmoqchi. Futbol klublarimiz bordi. Buxoro futbol klubi. Biz rahbariga telefon qilib, qayerdasiz? Antaliyadaman. Smetani kelishga kelmaysizmi? Yo, men borishim kerak. Yo, siz o'zingizga biz kelishamiz Smetani. Navoiy rahbari, qayerdasan? Antaliyadaman. Hamma Antaliyada. Hamma Antaliyada. Ey, Antaliyada murabbiy va futbolchilar ular shug'ullansin. Qolganlar ham borsin. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Oldin rahbari asosiy vazifasi oldini bo'tdik ishini hal qilib qo'yish emasmi? Men shuncha smeta bor, boshqa bor degan rahbar sifatida men Antaliya tugur chorovga ham borayotganim yo'q misol uchun. Chunki menda shuncha narsa turibdi. Qanaqa qilib shuncha narsa, shuncha muammoni tashlab ketish mumkin misol uchun. Istiqlol stadionida o'ynaydi Andijon futbol klubi, to'g'rimi? Istiqlol stadioni bilan birinchi bo'lib kim kelishdi? Andijon SKS kelishdi. Andijon SKS bechara Istiqlol stadioni bilan kelishib o'ynayman desa, ustiga katta klub boryapti. Biz o'ynaymiz bo'ldi. Biz viloyat asosiy jamoasimiz deb. Keyin bechara Andijon SKS Turon stadioniga biz yordam beryapmiz, gaplashyapti. Ishchi kim to'g'ri yo'lga qo'yishi bilan o'lchanish kerak hamma narsa. Yani endi sizlarga savol. Men bitta klubni legionerlarga berib yuborayotgan. Bu legionerlar bilan shartnomalar asosan 1 yildimi? 1 yil. Ichida yaxshi legionerlar borga o'xshayapti. Men ularni saviya safida gapirmoqchi emasman. Lekin ular 1 yil davomida Andijon futboliga qanchalik do'st sifatida foyda keltiradi, men bilmadim u. Lekin Andijon SKS o'ynayotgan kichkina 17 yoshli, 18 yoshli andijonlik bolalar ertaga Andijon futboliga katta foyda keltirishiga men aminman. Misol uchun. Shuni evaziga Andijonni kim do'st, kim dushman degan savolga javob topsin. Chunki o'sha pul andijonliklarning o'zini cho'ntagidan ketadigan pul. Tushuntira oldimmi? Bizda futbol ikkiga bo'linyapti. Agar homiylar pul bermasa futbol o'ladi deydigan odamlar bor. Va bizaga o'xshagan o'sha pulsiz ham zo'r futbol qilsa bo'ladi deydigan bir inqilob qilmoqchi bo'lgan bolalar bor, yoshlar bor. Bizda kichkina-kichkina, o'zi kichkina lekin maqsadi yuqori bo'lgan klublar bor-da. Turon, Yunirid, Andijon SKS misol uchun. BMB chiqdi misol uchun futzalda, to'g'rimi? Biz shunaqa klublarni ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Qisa bo'ladi. Hukumat shundoq ham bolalar o'smirlar futbol maktablariga, bolalar akademiyalariga, Etiyli Bunyodkor stadioni, Nasaf stadionini, Sadirjaneski uchta qurish uchun pul beryapti misol uchun, to'g'rimi? To'g'ri. Biz shunchaki futbol klub oylik maoshlariga qancha pul sarflayapmiz misol uchun? Qisa bo'ladi, qisa bo'lmaydi emas. Homiy biriktirib bermasa futbolimiz o'ladi, o'lmaydi, tiriladi, oyoqqa turadi, zo'r qilsa bo'ladi misol uchun, ishoninglar. Shag nazar bo'ladi, potom dva shaga period bo'ladi misol uchun. Shuning uchun ham men boya qarzlarni ko'rsatib berdim, boshqa qildim, va'da-pada boshqa narsa bilan bo'lish kerak emas. Biz Xudoga ming qatra shukr, olayotgan pulimizni tiyin-tiyinigacha o'zingizlarga oldinglarda ko'rsatib beryapmiz.
biz olayotgan pul kimdir cho'mchagiga boshqa qilib ketayotgan yo'q. Istalgan advokat tekshirib kelishi mumkin. Biz Adliya vazirligi tomonidan bekordan bekorga 1 yil oldin O'zbekistondagi eng shaffof nodavlat notijorat top 20 ga kirmaganmiz. 15 mingdan 17 mingta shunaqa tashkilot bor, to'g'rimi O'zbekistonda? 10 mingda bor. O'shalarning 20 talikka misol uchun. Biz o'zimiz aniq yo'limizni belgilaganmiz, boshqa qilganmiz. Men boshqa shartnomalar, o'tdagi summalar haqida to'xtalib o'tirmayman. Bu meni vakolatimga kirmaydi. Lekin Andijon futbol klubi, andijonlik futbol muxlislari bilan yig'ilib bu narsani hal qilish kerak. Misol uchun hech qaysi futbol klub Pro ligadan Superligaga chiqqan uchun futbolchiga uy bermagan. Hech qaysi futbol klub muxlisga yaxshi muxlislik qildi deb trekker mashinasini bermagan. Misol uchun. Bor ekan ko'p pul. Lekin oxirgi kunga kelganda PFL yomon, Diyor Andijon futboli dushmani va hokazo va hokazo unaqa bo'lish kerak emas. Bu bir. Ikkinchidan Andijon futbolining ertasi mana necha yil davomida ko'p aytaman men. Andijonga borib o'sha Jema mashinasini minib ketgan juda ko'pchilik. Bittasini ham Andijon futbolida qattiq qoldirmagan. Unaqa bo'lish kerak emas. Xorazm masalasida. Men Maqsud Karimovga rahmat aytaman. Oldingi chempionat azizida intervyuimda ham aytdim. Futbolchilar futbolni tugatib chiqib keladi-yu, 100 tadan 3ta 4tasi o'zi aql bilan ishlab keta oladi. Hujjatlarni tushunish boshqa vaqt kerak-ku, talab etiladi. O'shalardan bittasi Maqsud Karimov bo'ladi. Xorazmni o'tta qiyin ahvolda qabul qilib oldi. Juda rasvo paytda qabul qilib olib, shu Xorazm futbol klubini 2022 yil davomida o'yinlarini ko'rdinglar. 4-chi o'rin bo'ldi. Superligaga chiqqan Buxoro bilan Durang o'ynadi oxirida. Hammani qiynadi. Turonni necha marta yutdi Xorazm, to'g'rimi? O'zingiz ko'rdinglar. Xorazmdagi asosiy stadion ishga tushdi misol uchun, to'g'rimi? Maqsud Karimov O'zbekiston ispalkomining a'zosi bo'ldi. Mashi Superligadan qolib ketayotgan futbolchilar Pro ligaga borishga imkoniyat yaratib berishligini taklifi Maqsud Karimovdan chiqqan. Mana 15-fevralda biz Superliga transferini tugatdik, 28-fevralgacha Pro ligani, to'g'rimi? O'sha odam ko'tarishga harakat qilyapti. O'tgan yili uni smetasi 18 milliard tasdiqlangan hokimiyat tomonidan. 18 milliard smetadan nechta pul oldi? 3 milliarddan oshiqroq. 3,5 milliard oldi. Bugungi kunda Xorazmda shu intrigani boshqarayotganlar orqasida kim turganligini ham aniq bilamiz o'zi. Birorta odam mana Xorazmni 3,5 milliard sarflab bor yo 3,5 milliard qarzsiz yopdi shu odam. Tushuntirib bera oldimmi? 18 milliard tasdiqlangandan 6 dan birini olgan bo'ldim taxminan. 5 dan biri puli berdi, lekin bir ortiqcha gap so'zlasiz yopdi deyman, mavzuni tushuntirib bera oldimmi? O'zining paytida Tajmurod aka Murod Buxoroda ishlagan paytda men aniq eslamayapman. Aytaylik, smetasi bir 22 milliardlarni bo'lgan bo'lsa, 25 milliard ishlatib qo'ygan, shu 3 milliardga borib Buxoro futboli 6 yil qiynaldi. Tushuntirib bera oldimmi? Bu 5 barobar kam pul olib turib qildi. Endi xabarlar chiqdi-yu, misol uchun bizani assotsiatsiyaning prezidenti Absalom aka Azizov misol uchun katta yordam berdi, homiy biriktirishga, misol uchun Xorazmga. Endi temir yo'l paydo bo'ldi. Endi hokim almashdi, pul paydo bo'lishi boshladi-yu, intriga boshlandi. Buni unda ayblash, bunda ayblash. 6 oylab Andijon Xorazm futbolchilari pul olmagan. Tasavvur qilinglar, mana oilani boqish kerak-ku, to'g'rimi? Nimadir ish kerak. O'sha paytda hamma kimga keladi? Maqsud Karimovga keladi. Onamning mazalari yo'q, pul kerak. Bolamning mazasi yo'q, pul kerak. Misol uchun, to'g'rimi? O'sha paytda qilib to'g'irlab qilgan evaziga endi prokuraturaga berib. Lekin bizani inspeksiya o'rganyapti bu yerda o'zi. Shunaqa pul olinmagandan keyin futbolchilar nima ishlar qilishini sizlar juda yaxshi bilasizlar, to'g'rimi? Nima qiladi futbolchi pul topish uchun? Totalizator bor, raqib kamanda bilan kelishish bor, darvozasini ochib berish bor, jarohat oldim deb o'yinga tushmaslik bor, to'g'rimi? Ani endi o'sha odamlar pul kerak paytda shuni ko'tarishmoqchi. Bu hamma viloyatda bor. Men bekordan bekorga aytmayman, klan bo'lib olishganda shu futbol ushash kerak, boshqa qilish kerak. Bu bilan futbol rivojlanib qolmaydi. Hech qachon rivojlanib qolmaydi. Xorazm futboliga yordam berish kerak, Xorazm futbolini ko'tarish kerak. Birinchi marta shu Maqsud Karimov paytida Xorazmga futzal e'tiborida ko'rgan bo'lsangiz, misol uchun, u 5 yil qo'lidan nima kelsa hammasini qilib yurib qo'yishdi. Qanaqa sharoitda ishlayapti, boshqa qilyapti, boshqa klub rahbarlari bilan solishtirgandachi, qoyil qolish kerak. Biz urushib turibmiz. Sanab ketib qolmagin, boshqa qilmagin, nima qilmagin deb, misol uchun. Shuning uchun kerak bo'lsa biz tayyormiz. Agar Andijonga borib andijonlik futbol muxlislar bilan press konferensiya tashkil qilish kerak bo'lsa, biz tayyormiz. Xorazmga borib qilish kerak bo'lsa ham tayyormiz, misol uchun. Hamma narsani ochiq oydin aytish kerak. Lekin intriga, hamma narsani profilga to'nkash, ag'darish bu umuman to'g'ri narsa emas. Bu umuman to'g'ri emas. Bering Murodaga. Assalomu alaykum. Bizlar Qo'zi kanali. Endi bu savol oddiyroq bo'lishi mumkin.
lekin ba'zida biz o'zbekistonga shu savollarga javob bera olmaymiz. O'sha futbol ishqibozlarini o'zbekistonga safarga chorlash masalasi, misol uchun hozir nazarimda faqat Navbahor klubi bilet chiptalarini qo'yayotgan bo'lishi mumkin-da, juda ko'plab qo'ng'iroq bo'lgan, bu endi ancha oldingi yilgi holat, ya'ni O'zbekiston milliy terma jamoasi o'ynaganlarda chiptalarni o'sha qo'yib chiqib ketish, hozir ham savol berishyapti, Suriyaga faqat kassa orqali olamizmi yoki aytib orqali olamizmi? Qanaqa qilib, chunki bu baribir stadionlarda muxlislarni o'tirishib, bu zan baribir yuzimiz deb o'sha yerda ko'rsatilganda, mana shuncha muxlis kelayotgan. O'sha paytlarda juda ko'p e'tirozlar bo'ldi, bizni yaxshi tushuntirib bera olmadik. Nimaga chiptalar shuncha narxga chiqib ketdi? Nimaga bunaqa bo'lyapti? Ya'ni qoplashyapti, lekin qo'ldan qo'lga. Balki bu tabiiy holat, chunki O'zbekiston o'ynayapti, yaxshi o'yin bo'lgan edi, qo'ldan qo'lga chiqadi chiptalar. Shu masalasida o'sha fikringizni va qilinayotgan ishlarni bilmoqchiman. Endi O'zbekiston milliy terma jamoasining chipta masalasiga javob bermaymanman, chunki bu bilan shug'ullanmayman, shug'ullanishni xohlamayman. Necha yildan beri. Lekin fikr shundan iborat, talab va taklif degan narsa bor. Chiptani qo'lda sotilishi Camp Nou'ni tagida ham bor, men o'zim ko'rganman shaxsan, Santiago Bernabeu'ning tagida ham bor. Misol uchun, agar stadion 20 minglik bo'lsa va shu stadionga kelishi 100 mingta odam xohlayotgan bo'lsa, xohlaysizmi yo'q bu qo'lga chiqib ketadi. Chipta sotib olgan odam, misol uchun, Etiylu 100 ming so'mga chipta sotib oldi. Shu chiptani narxi endi 1 millionga chiqqanligini bilsa-chi, bu yerdan nima deydi? Nafs degan narsa bor-da. Hali odam ham shu o'yinni uyda ko'rib qo'ya qolaydi deydi, chiptasini sotishga harakat qiladi. Bu tabiiy jarayon qo'lga chiqishi. Endi o'shaning uchun ham misol uchun Yevropada nima stadionlar kengaytirishadi. Mana Camp Nou'da 99 ming stadion bor, odatda 81 ming, 83 ming shunaqa keladi-da, misol uchun. Shuning joyi bor, qo'lga chiqishdan aslida anaqasi yo'q. Agar biz o'zimiz mana boy kubok finalni o'tkazdik-ku, anaqani yo'lga qo'ydik, elektron savdoni yo'lga qo'ydik, hamma narsani oldini olishga harakat qildik, bunda olib qaraganda katta narsa bo'lmadi. Chunki stadion liq to'lmadi baribir. Bizi yana bir 3 mingcha joy bo'sh qoldi deymiz, misol uchun. Lekin agar Buxorodi finalga 30 mingta, 40 mingta odam kelganda, uni bizi ham ushlab qolamiz. Chipta sotgan odam ko'chada sotishi tabiiy holatda, har qanaqa yo'l bilan qilgan taqdiringizda ham. Shuning uchun bizi olib sotarlar nalog to'lavotdimi buni orqasidan degan savol o'zi qo'yadigan bo'lsak, shunda bir chiroyliroq narsa kelib chiqsa kerak aslini olganda. Ya'ni qarshi kurashsa bo'ladi, lekin bu assotsiatsiya bilan bir ligani vazifasi emas-da, bu bizani aqlimiz yetmaydigan anaqa bo'lishi kerak bu yerda. Misol uchun. Shuning uchun talab yuqori bo'ladigan bo'lsa tabiiy. O'zim paytida assotsiatsiyaning bolalari ham men U23 finali bo'ldi-ku, misol uchun. Assotsiatsiyaning bolalari ham ololmay qoldi. Chunki stadionga kelish xohlagan juda ko'p bo'ldi. Men o'zimni ham futbolga qiziqmaydigan, men o'zim 10 yildan beri ko'rmaydigan og'aynlarim ham, men xuddi chipta sotadigandek, hamma sizga ham chiqishgandi. Futbol ichida yuribsiz, misol. Shunaqa bo'lib ketadi. Men shuning uchun aytayotganim, hamma elektron chiptani baribir yo'lga qo'yish kerak. Butun dunyo qo'yib bo'lgan. Lekin ikkinchi muammo bor. Men bitta narsani aytaman. Facebooklarda men rasa yaxshi ko'raman, shunaqa videolarni ko'rib turishni, ko'rgan bo'lsangiz, mana Xitoyliklar, Yaponiyaliklar o'ylab chiqargan narsalar bor. Bunda bursa stol bo'lib qoladi. Yana ozgina ko'tarsa divan bo'lib qoladi. Undan keyin narvon qilib foydalanadi. Misol uchun 50 xil narsa qiladi-da. Karavot qilib yotib ko'radi, yana yig'ib qo'yadi. Ana nima o'ylab topgan shu narsani o'zi Xitoyliklar anaqada. Chunki ularda yer qimmat. Yer qimmat bo'lgandan keyin xonadonlar kichkina, kvadrat metri, lekin shu xonadonga karavot kerak, divan kerak, stol kerak, hammasi kerak. Buni hammasini qo'yishga joyi yo'q bizga o'xsha. Shuning uchun ular majbur bo'lgan bitta narsani har xil qilib majbur odamchi, odamzod nimadir qilib boqish bo'lsa majburiyatdan kelib chiqib yaratadi. Endi bizani ko'plab futbol klublarimiz men boy aytganimdek tayyor pulni olgandan keyin hukumatdan yoki qanaqadir zavoddan tayyor pulni olgandan keyin ular zainteresovan emas, muxlislarni stadionga chorlashga harakat qilish uchun. Namangan majbur. Chunki Navbahor futbol klubiga ham qanaqadir katta korporatsiya bog'lab berilmagan-da. Ular ham shu hokimiy yordamida tadbirkorlardan u bu qilib pul olishga harakat qiladi. Shuning uchun Navbahor futbol klubini ushlab turish uchun muxlisidan keladigan pul o'ta muhim, shuning uchun shunga harakat qiladi. Maholim hamma harakat qilishi. Men sizlarga bitta misol aytaman. Misol uchun Bunyodkor bilan Nasaf o'ynadi-yu o'tgan yilda. O'tgan yilda bitta yarim stolda Bunyodkor bilan Nasaf o'ynadi. Misol uchun 10 mingta odam kelgan bo'lsa, menimcha 9,5 mingtasi Nasafga muxlislik qildi. Keldi. O'sha o'yinga Bunyodkor 1000 ta, 2000 ta chiqargan bo'lganda. O'zi ham kutmagan buncha odam kelishini. Chipta yo'q. Keyin oddiy qog'ozdagi anaqalar yozib berishdi.
oddiy yani matematik daftardan yirtib, bu sharbandalik o'zi undoq qaraganda. Agar shu yerda shu o'yinga elektron chipta yo'liga qo'yib qo'ysa, shunaqa muhtasham stadion misol uchun nimasi qiyin? Bemalol kelayotgan o'sha Qashqadaryolik futbol muxlisimi boshqami? Telefonidan foto olib o'yinga kirish imkoniyatini yo'lga qo'yish kerak. Lekin buning uchun futbol klubiga o'sha muxlisdan keladigan pul o'ta zarur bo'lishi kerak. Elektron savdo orqali sotilmayotgan chipta bor-ku? Misol uchun elektron savdosi yo'q, chipta sotilyapti-da, misol uchun. 4000 ta odam chipta sotib olgan bo'lsa ham, 4000 ta odamdan sotib olingan chiptani puli hisobga tushishiga kim ishonadi? Men ishonmayman masalan. Tushuntirib bera oldimmi? Elektronida 100% tushadi. Elektronida shu yerda ko'rinadi, tushganligi. Misol uchun siz stadionga 4000 ta chipta sotdingiz. Chipta sotuvchi sizsiz, misol uchun, to'g'rimi? Kim isbotlab beradi sizga qancha chipta sotganligingizni, misol uchun? Siz klub rahbari, kimdir, stadion rahbari o'zaro kelishib, misol uchun, 2000 tasini pulini tushirib, 2000 tasini ishlatsangiz bo'ladimi? Cho'mchaga demoqchiman, misol uchun. Bu yomon narsa-da bu. Bizga shunaqa bir jirkanch tuhmatga qolmaslik uchun ham O'zbekiston Kubogining finalini to'liq ITK'ga topshirdik. Bor chiptani bizga hech qanaqa naqd pul bermagan, bizni shotimizga tushirib bergan dedik. Ertaga Ubukim kelib chipta degan taqdirda ham bizning savolga javobimiz bor demoqchiman, mening fikrim shu. Assalomu alaykum. O'tgan yili birinchi marta hisobotlar tuzildi kelgandik. Bu yil ikkinchisi, ko'rib raqamlar o'sishi bor. Deyarli yarmi badal pullardan hisoblanganda yarmini allaqachon ko'plab o'zimizda to'playapti. Xo'p, keyingi yil mana shu qaytib kelganimizda bu raqamlar taxminan qancha bo'lishini hisoblayapsiz? Hozir kamayishi ham mumkin hattoki. Chunki Coca-Cola bilan bugungi kungacha shartnoma tuzmadi yasin olganda. Coca-Cola bizani bucha nima qilgan narsa-da? Shartnoma tuzish futbolga pul olib kirish eng qiyin narsa bizda. Har qanaqa futbolga pul bermoqchi bo'lgan kompaniya beraman, menga nima deb so'raydi. Qanaqa bir soliq imtiyoz bormi? Ya'ni men senga misol uchun 1 milliard beradigan bo'lsam, menga qanaqadir ligota bormi degan savol beradi. Bunaqa narsamiz yo'q bizdan, tushuntira oldimmi? O'shanaqa narsa yo'q bo'lgandan keyin biz uni sani sport telekanaliga chiqaramiz. Reklama bannerlarini qo'yib beramiz, u qilamiz, mana misol uchun Abbos o'tirdi. Boshini urib bormagan joyi yo'q, o'z to'g'risini aytganda. Oson emas. Coca-Cola bilan ham har doim, lekin men katta rahmat aytaman bu kompaniyaga misol uchun. Coca-Cola bilan ham oxirgi lahzalarda harakat qilamiz. Men afsuski, misol uchun Turkiyadagi holatlarni ko'rdinglar hammanglar. Bugungi kunga kelib Coca-Cola kompaniyasi uchun O'zbekistondagi to'liq turk qardoshlarimiz tomonidan boshqariladi, misol uchun. Holat shunaqa bo'lib qoldi-da hozir. Ana uni vatanida shunaqa holat bo'lib turibdi. Biz o'zimiz ham yordam berdik misol uchun boshqa bo'ldi lekin shunaqa holat bo'lib turganda bir shunaqa bir nozik masalaki borib pul so'rash bor-ku. Ular ham tushunib turibdi. Ketyapti periga bor. O'tgan yili ham Coca-Cola bilan adashmasam aprel oyidan o'tib shartnoma tuzdik misol uchun. O'sha topayotgan pulimiz juda katta qismi 80% Coca-Cola orqali moliyalashtiriladi. Shuning uchun ham xolirda bu narsani saqlab qolishi. Lekin bu bo'lmagan taqdirda ham bizani har doim bir rejamiz bor. Misol uchun 2023 yilga rejamiz bor. Men boya shu O'zbekiston Kubogiga kim o'tkazish kerak degan savolni qo'yganligim sababi O'zbekistonda o'tadigan har qanaqa O'zbekiston chempionati bor-u, u xoq boks bo'lsin, xoq voleybol, xoq basketbol byudjetdan pul oladi. Kalendarli plan degan narsa bor. Vazirlik deyli juda yaxshi biladi. O'shaqqa bizni qo'yib hech bo'lmasa hakamlarga ketadigan pul olishimiz kerak. Hozir assotsiatsiya rahbari ham yig'ilish o'tkazdilar, ular ham harakat qilishyapti. Misol uchun agar jamg'arma tashkil etiladigan bo'lsa, misol uchun boshqa homiylardan kelsa, bir qismini assotsiatsiya ko'tarish kerak-da. Misol uchun biz shuncha musobaqasini o'tkazib berayotganligimiz uchun assotsiatsiyadan pul olmaganmiz. Naborot, men ijtimoiy o'tkazgan degan bir 5-6 yil davomida liga assotsiatsiyaga pul berib kelganda. O'zi teskarisi bo'lish kerak qoidasi bo'yicha. Biz harakat qilamiz uni ko'tarib borishga, maqsadimiz shu, lekin baribir bizga yordam kerak bu holda. Biz hattoki shunaqangi narsalar qilganmiz, misol uchun reklama topgan odamni qanaqadir rag'batlantirish, shunaqa narsalar bor. Hamma tashkilotlarda bor, katta tashkilotlarda. Qisqa reklama topib kelsangiz bo'ladi boshqa. Bizni men boya aytganimdek 37 ta ishchi xodimdan bu 29 ta qolgan. Optimizatsiya qilishga majbur bo'lganmiz. Ya'ni men sizlarga boya aytgan 5 ta xodimimiz ketdi dedim-ku, turli lavozimlarga ko'tar. O'rniga odam olmadik, o'zimizdan qopladik. Tushuntirib bera oldimmi? Iqtisodiy prognoz qilishga majburmiz-da. Menga bordi, xohishoningiz, xohishoningiz yuzlab odamlar chiqadi, ish so'raydi, o'ylaydi, shu ligada pul ko'p, qarindoshlarim, aka yordam berib yuboring ishga joy. Bitta ham unaqa odamga anaqa yo'q, biz chunki aniq prognozlarni olishimiz kerak. Shuning uchun biz hozirdan 2024 yilga mavsum o'ylashga harakat qilamiz yil davomida. Lekin bitta narsani ham tushunishingizni xohlardim, bo'sh vaqt qolmayapti.
Bizi taqdirlash marosimini o'tkazdik-ku 26-noyabrda. O'sha 26-noyabrda taqdirlash marosimini o'tkazganimizdan beri hali dam olganimiz yo'q. 31-dekabr kuni ham e'lon qilingan dam olish kuni, to'g'rimi? Misol uchun bizni hech kim majbur qilmadi, bosh qilmadi, lekin mana shu men bilan yondosh bo'lgan bir 7-ta 8-ta bola bor. 31-dekabr kuni ham ishga chiqdik. 1-yanvar kuni uyda bo'lib, ya'ni 2-yanvar kuni qaytdik. Chunki biz elektron mail degan yo'lga qo'ydik-ku. Muammo ko'p. Shu press konferensiyani ham vaqtliroq qilsak bo'lardi. Vaqt yo'q, vaqt yo'q, vaqt yo'q. Ulanib ketyapti hamma narsaga. Shuning uchun holat shunaqa bo'ldi. Nazrli ayting. İkinci soru var. Kuplarına bozum cevabını bilemem. Lekin şu cevabını gördüğüm gibi listedeki etverişiz halinde. Mesela çempiyonat başlanmasından durup oyunla takvimi özgeç başlandı. Değil mi? Çıktı bize denk olmuş. Cuma şambı konu, yakşambı konu böyle diyen oyunu değil. O gün ki New York'a düşenmeyi koştu. Şu özgeçle demelerden bağlı. İkincisi Özbekistan kubu gibi hiç olmasa parmakta anlamı. Çünkü bilerdik, ahtek var. Mesela o çeyre bunu geldi. Katlaşmazdı grupta. Ozi vaziyat boshqa sendial bo'ldi. Shu formatini e'lon qilasizmi? Masalan, qora keyinroq bo'lsa masalan. Men unda rahmat savol uchun javobingizga orqasidan boshlayman. Ikkinchi savolga javobdan boshlayman. Format saytga joylab qo'yilgan allaqachon. Balki ko'pchilik ko'rmagandir. Bizi oldi musobaqa o'tkazish reglamentimiz bo'lardi. Qo'pol qilib aytgan. Ichida hammasi bor edi. Ayollar, boshqa. Zohir, saytni ko'rasizmi? Ochgan saytni bizning saytimizda mana hamma hujjatlarimiz bor. Hujjatlar bo'limida biz bu yil musobaqa o'tkazish formatini 3 ga bo'lganmiz. Superliga, Pro liganiki alohida bo'lgan, O'zbekiston Kubogiga o'tish o'yinlari alohida, 1-chi liganiki alohida. O'sha yerda O'zbekiston Kubog mana saytga kirdi, ko'rsangiz bo'ladi. Hujjatlar bo'limiga kirganda mana hamma qaydnomalarni qo'yganimizdan tashqari mana O'zbekiston Kubogiga, Super Kubogiga va o'tish o'yinlari reglamenti bor alohida. Shu yerda bor format. Mayn qisqaroq qilib tushuntiraman. O'sha guruh bosqichini saqlab qo'yganmiz o'yinlar soni kerak bo'lganligi uchun. Faqat 24 ta emas, 32 ta bo'lgan. Jahon chempionatining klassik ko'rinishi bor-ku. 8 ta guruhli, bir-biriga nezavisiy, o'shasi yozilgan qisman takomillashtirilgan. Misol uchun, chorak finalni mehmonda o'tkazgan jamoaga imkoniyat bo'lishi mumkin yarim finalni o'zida o'tkazish. Guruhda birinchi o'rinni olgan komanda nimchorak final o'zida qabul qiladi. Hammasi yozib qo'yilgan, bu qo'yilgan. Endi birinchi savol taqvim masalasida men ozgina ranjigan joyim bo'ldi, nazrlar bekitmasdan aytaman. Shu Nikolay Yegorovich va asoslanmagan narsalar qo'ygan. 5-chi martadami surilyapti deganda o'yinlar. Kalendar ochib bizni bitta o'yinni qoldirdi. Bir dona O'zbekiston Super Kubogini. Bitta o'yinni qoldirdik. Nimaga qoldirganligimizning sababini ham sizga aytaman. Esingizda bo'lsa, Osiyo futbol konfederatsiyasining qaroriga ko'ra Nasaf 3-fevral kuni o'ynash kerak edi. Ashabab bilan o'yinni. To'g'rimi? Dekabrning 14-sidami OFK e'lon qildi, 3-da emas, 19-fevralda o'ynaydi deb. Endi Nasaf 19-da o'ynasa, Ashabab yutganda 22-fevralda o'ynash kerak edi. 23-26da o'ynash kerak edi. Ya'ni biz Nasafning muvaffaqiyatiga ishonamiz, umid qilamiz. Ya'ni Nasaf 26-fevralda bo'shasa, o'tdan qaytib kelishi bor misol uchun, to'g'rimi? Ya'ni ma'lum edi endi bizda O'zbekiston Super Kubogini chempionat startida qila olmasligimiz. Bu OFKning narsasi bilan bo'yotgan narsa. Undan keyin biz 2-chi turdan keyin 14-chiga qo'ydik O'zbekiston Super Kubogini. Paxtakor va Nasaf o'ynaydi dedik. Chunki biz 18-chiga 3-chi tur turibdi-ku. 18 mart kuni biz aynan o'sha Paxtakor Nasaf, ya'ni 4 kun dam olib, 3-chi tur o'tkazadigan qilib qo'ygan edik. Asatasida Katanets bizdan so'radi, iltimos Paxtakor, Nabahor, Nasaf, ya'ni ko'proq futbolchi oladigan o'yinchilarim, komandalarim hamma o'yinni 17-chiga qo'yib beringlar dedi. Bu necha yildan beri davom etib kelayotgan narsa o'zingiz. Misol uchun, bizni o'zi aslida u FIFA kunini oxirigacha qo'yishga haqqimiz bor. O'zi shundoq ham taqab qo'ymaymiz hech qachon. U shunaqa deb turgandan keyin biz faqatgina majbur bo'ldik shu Super Kubok surishga. Bittasi Asatasidan talabi bilan, bittasi OFK'ning talabi bilan. O'zimizga qolsa bizi shu kalendarni o'tgan yilda may oyida tayyor qilganmiz. Saytimizga kirib bemalol ko'rsangiz bo'ladi, ispolkomimizning yig'ilishida mana shu kalendar tasdiqlangan. May oyida tushuntirib bera oldimmi? Endi qura tashlashimizdan oldin saytimizda ham yozdik. Qura tashlanayotgan paytda sport telekanali orqali ham e'lon qildik. O'yinlarning rokirovkasi borasida. Chunki 4 ta stadionimizda U20 ketadi. Lokomotiv, Bunyodkor, Jar, Istiqlol. 4 ta stadionimizda ta'mirlash. Andijon, Olmaliq, Surxon, So'g'diyona. 8 ta stadionimiz yo'q, to'g'rimi? Misol uchun.
Endi aytdikki, o'shanga qarab qilamiz dedik, qildik. O'yinni surilishga hisoblamaydi. Biz o'yinni o'z kunida o'tkazyapmiz. Faqatgina bitta o'yinni sanasi aniq bo'lmay qoldi. Bunyodkor bilan agentgan. Chunki jarda ham 120 ketyapti. Bunyodkorda ham. Bunyodkor o'yinni surish tarafdori bo'ldi FIFA kunida o'tkazish. Lekin biz Katanes agentkadan o'yinchi chaqiradimi yoki yo'qmi bilmaymiz. Shuning uchun FIFA kunini biz tavakkal qilish xohlamadik. Agentkani mezbon qilib o'yinni kunini aniq qildik. Bu ham nimaga dushanbaga tushdi? Chunki shanba kuni Paxtakor stadionida Surxon o'ynaydi. Bir kun poliya dam olmasa bo'lmaydi-da, misol uchun o'ziga kelib olish kerak. Chunki dushanba tushdi. Biz boshqa birorta o'yinni surganimiz yoki boshqa qilganimiz yo'q o'zimizning narsamiz bo'yicha. Endi u maqolasida ikkinchi tuhmat narsa ketyaptiki, murabbiylar bizdan so'rabdi ekan, anaqani qoldirib turishi. Osiyo chempionati bo'yicha chempionni qoldirib turish. Qaysi murabbiy so'ragan ekan? Hammasi chempionat qachon boshlanadi, qachon boshlanadi dedi. Bu bir. İkincidan professional futbol ligi o'zini hurmat qilganligi. Nega biz 20 yoshli Osiyo chempionati futbolchilari deb super ligani orqaga tashlaymiz? Mani shaxsiy pozitsiyam aytaman. Men uchun O'zbekiston super ligasi Osiyo kubogidan ham kerakli musobaqa. Bu bizning musobaqamiz. Sizlarning hammamizning musobaqamiz, bizning bolamiz bu. Nega qanaqadir kelgindi musobaqa bizdan ustun bo'lish kerak. Men payt kelganda aytaman, men Narzullo hozir aytaman. Jenskiy nimani oldik biz hozir? Osiyo chempionatini saralashimi, olimpiadaga aniqami? Aprel oyida. Mana biz endi bilyapmiz hali. Kelmadi, lekin sezdik. Aprel oyida O'zbekistonda shu ayollarni saralash o'tar ekan Paxtakor stadionida. Paxtakor Lokomotiv. Lokomotiv to'g'rilab olamiz Pro Liga. Paxtakor stadionida bizda Surxon bilan Paxtakor o'ynaydi, to'g'rimi? Hozir endi biz majbur bo'lishimiz kerak. Bularni ham nimadir qilish kerak, misol uchun. Men mana shu muxlisani oldi aytardim boshqalardim. İltimos deb aytardim. 2024 yil Osiyo o'yinlari o'tkazadi O'zbekiston. Shungacha bor-ku, maydonlarimiz, klublarimiz liga o'ziga kelib olguncha xalqaro musobaqaga mezbonlik qilmasak ham mayli. Qo'shilasizlarmi shu fikrga? U23 Osiyo chempionatini o'tkazishga men zaman, ikki qo'limni ko'tarib zaman. Nega olimpiadaga yo'llanma beradiganini o'tkazmaymiz biz? Savol-da. Mana olimpiadaga yo'llanma beradigani bor-ku, talash, Qatar xohlaydi olishi. Saudiya, Avstraliya. Men 2 yilda bir ana hech narsaga yo'llanma bermaydigani bor-ku. Bizda o'tdi, to'g'rimi? Biz u deb chempionatni to'xtatib turishimiz kerak. Undan oldingi yili pandemiya bo'ldi. Undan oldingi yili Abramov esingizda bo'lsa, ikkita kuni uzoq qo'ydi. Superligani qachon hurmat qilishni o'rganamiz o'zimiz. Sizlar bizni assotsiatsiya superligani hurmat qilmasa, muxlis superligani hurmat qiladimi? Men kommentlarni o'qiyman, bilmaganlar ham yozaveradi. Lekin ichida yurgan odamlar sezyapmiz-ku, to'g'rimi? Baribir o'sish bor, siljish bor, misolchi, to'g'rimi? Lekin unaqa liga deydi, hech kimga kerak emas, chunki o'zimizni hurmat qilmayapmiz deb buni. Liga uchun Superliga O'zbekistondagi birinchi raqamli musobaqa, U20 Osiyo chempionatidan 10 marta qiziq musobaqa, misolchi, lekin biz yon berishga majburmiz. Hech qaysi murabbiy bizdan so'ragani yo'q, biz 5 marta o'yinni surganimiz yo'q. Men iltimos qilaman o'sha Nikolaydan ham, misol uchun. Hattoki men taklif qildim, "Key, mana kalendarni ko'rsataman" deb. O'sha kuni Yevdakiyni chaqirib hammasini ko'rsatdik. Yevdakiyim kalendar ma'lum. Biz ma'lumot berishga tayyormiz, yozayotganda tuhmat ketmasin deb. Bir dona o'yinni sanasini aniq qildik, bunyodkorlar agar surmadik. Superkubok hozir o'zimizdan bilmaymiz qachon o'tishini. Lekin biz O'zbekiston kubogiga hozir ochgan o'zimizning kalendarimizda. O'zbekiston kubogiga qura tashaganimizdan keyin aniq bo'ladi. Kim A guruhiga tushdi, kim B guruhiga tushdi, nasab bilan Paxtakor qatga tushganligini bilib, o'rtali biror bo'sh kunni topib e'lon qilamiz. O'zbekiston kubogiga o'tkazamiz. Hali aniq emas. Biz unga aniqlik kiritishimiz kerak. Balki agar to'g'ri keladigan bo'lsa, Sog'diyona stadioni agar yaxshi o'sha kungacha javob beradigan bir ta'mirdan chiqsa, bizga 1-mayda va'da berishgan. Balki Jizzaxda o'tkazamiz. Lekin men bilmayman hozir Jizzaxdagi stadionning holati qanaqa bo'ladi. Nega Jizzax Qarshi bilan Toshkentni o'rtasi? Buxoroda qildik misol uchun, Samarqandda qildik. Boshqa o'rtalikda yaxshi maydonimiz yo'q. Bizda istiqlol varianti ham bor. Hozir aytsam bo'ladi, misol uchun O'zbekiston kubogida bilasizlar, har yil anaqa tashlaymiz. Final o'tadigan stadionda. Mana 2020 yildan boshlab olsak, Toshkentda o'tmadi. Namanganda o'tdi, Samarqandda o'tdi, Buxoroda o'tdi. Biz reja qilyapmiz bu yil. Bunyodkor, Jar, Farg'onadagi Istiqlol va Qarshidagi Nasaf shu to'rtdan tashlamoqchimiz. Toshkentning imkoniyati oshib ketmasligi uchun xuddi o'tgan yildagidek anaqa tashlaymiz oldin. Toshkentni o'zini bitta alohida tashlaymiz, keyin Toshkent, Qarshi, Farg'ona qilib tashlaymiz. Chiqsa, chunki shu stadionlarimiz hozir final o'tkazish talabiga javob beradi.
Lekin Andijon qay ko'rinishda chiroyli bo'ladi hozir talabga javob beradi. Sog'diyoni men nimadir ayta olmayman. Agar imkon ekan hali noma'lum qachon bitishi misol uchun deb. Shunaqa holat. Endi Superkubok ko'p mamlakatlarda sezon o'rtasida ham o'tyapti. Hozir biz ham o'zimizni xohlamagan tarzda shunga majbur bo'lib kelyapmiz hozir. Mas. Xo'p, Lokomotiv futbol klubining yo'nalishi, prinsipi, moliyasi o'sha-o'sha. U yaxshi klub, o'zini yo'nalishi davom etyapti. Pro liga masalasida jamoalar soni bizni esingizda bo'lsa, nazorlar gaplashdik o'sha to'g'risida. PFL konkret bayonot berdi ko'rgan bo'lsangiz, qaysi holatda Superliga ishtirokchilari sonini oshirish mumkin degan narsa. Chunki bizning ma'lumotimizga keldi. Hamma murabbiyga o'yinlar soni ko'p kerak. Lekin o'yinlar sonini ko'pini so'ragan murabbiyga o'yinlar sonini ko'paytirib bersak, ular yo'q deydi. Chunki markaziy o'yinlar ko'payib ketdi. Juda ko'p murabbiyga men bekitmasdan aytaman, o'yinlar sonini oshirish mukofot puli uchun kerak. Mukofot pul olish uchun kuchsiz jamoani yutish kerak. Tushuntira oldimmi? Nasab bilan 4 marta o'ynaysan, so yo'q deydi hammasi. Siraz orqaga zadini yumshatib, yo'q qolishadi. Endi nimaga 11 ta bo'ldi? 11 ta bo'lganligining sababi, xo'p, biz Zomin bilan Yangi yil futbol klubini Pro ligadan olib tashladik. Qarzdorlik, futbolchilarni oldidagi qarzdorlik, aniq moliyalashtirish manbasiga ega emas va hokazo va hokazo. Biz 2020 yil oldimizga qo'ygan 4 yillik dasturimiz bor edi. Unga ko'ra 2024 yildan boshlab Pro ligada ham faqatgina professional futbol klubi to'p surish kerak. Unga biz hozirdan qadam qo'ydik. Shuning uchun Andijon SKS Unity ham OFK talabiga javob beradigan klubcha qilib olib kelishga harakat qilyapmiz. Endi komandalarni to'g'rilaganimizdan keyin 11 tasi javob berib turibdi. Hozircha minimal talabga. Buni ham hali ko'ramiz. Andijon SKS qanaqa o'ynaydi, Yunerit qanaqa o'ynaydi, G'ijdivon qanaqa o'ynaydi. 11 ta bo'ldi. Endi chiroyli son qilish uchun javob bermasa ham bitta komandani qo'shishimiz kerakmi? Yoki chiroyli qilish uchun tayyorroq bo'lib turgan bitta komandani chopishimiz kerakmi? Bizdan aqlimiz yetadi, 7 ta komandadan ham o'tkazamiz musobaqa, 11 ta komandadan ham o'tkazamiz. Shuning uchun biz chiroyga qaramadik deb javob beradigan, javob bermaydiganga ajratdik. Keyingi yil Xudo xohlasa mana Do'stlik Toshkentni tayyorlab boramiz. Odil Ahmedov komandasi qo'shildi. Ya'ni shunaqa kichkina komandadan tayyorlab, balki son oshsa, professional futbol klublarimiz soni oshsa, hozir 12 ta klub bor butun O'zbekistonda professional futbol klubi. Mendan 16 ta so'rashyapti Superligaga. Qanaqa qilib 12 ta o'zi klub bo'lsa-da, men anaqa qilishim kerak misol uchun. Shuncha bayonot berganman. Endi 3-chi savol. Aral Samari degan futbol klubi yo'q. Aral yaxshi klub bo'lib shakllanyapti. O'sha prezident borib, o'sha Aral futboli haqida gapirib boshlagandan keyin Jo'qori kengash tomonidan qaror bilan shu birinchi ligada Aral klubi faoliyat olib bordi. Ular o'zini kuchi bilan Pro ligagacha chiqib keldi Aral futbol klubi. Ikkita boshqa. Mana shu Jo'qori kengash va o'sha Qoraqalpog'iston vazirlar kengashi tomonidan moliyalashtiriladi. 2023 yil Qoraqalpog'istonda Turon stadioni rekonstruksiyadan chiqadi. Xudo xohlasa, mana shu yil 2023 yil Qoraqalpoq futbolida bir qanaqadir nurli umidli yil bo'ladi, nasib bo'lsa. Shu komanda ishtirokini davom ettiradi. Aral Samali hech qanaqa talab bo'yicha ham, boshqa bo'yicha ham talabimizga javob bermaydi. Biz shunchaki ba'zi sabablarga ko'ra ushbu jamoani musobaqadan erta chiqarib olmadik. Oxirigacha o'ynash imkoniyatini berdik. Lekin Aral Samali 2023 yil o'ynamasligini biz kamida iyun oyida ham bilardik. Biz shunchaki o'ynash imkoniyatini taqdim etdik. Aral bu o'zini oldiga yaxshi maqsadlarni qo'yib harakat qilmoqchi bo'lgan jamoa. Zuhriddin. Menda bitta savol bor. Birinchisi, Andijon jamoasi bilan bog'liq. Aynan qanday muammo bor? Qancha qarzdorligi qolgan? Mana shu qarzdorligi yopmasa qanday jazo bo'ladi? Oxirgi chora. Ikkinchisi, 2022 yil Superliga uchun qarzdorligi uchun ham Qoradog' kelishilgan o'yinlar haqidagi ma'lumotlar futbolchilar chiqib ketdi. Juda yomon narsa. Masalan, zo'r intriganni yo'q qilib chiqardi desang bo'ladi. 2023 yil. Buni cheklash uchun, buni oldini olish uchun qanday jiddiy choralar ko'rishi reja qilinmoqda? Ishlar ketyaptimi? Ishlar ketayotganligi uchun ham kelishilgan o'yinlar soni O'zbekistonda keskin kamaygan. Inspeksiya o'zi bu savolingizga yaxshiroq javob bera oladi. Har yili OFK shubhali o'yinlar spiskasini jo'natadi O'zbekistonga. Yilni davomida kamayib kelib o'tgan yilning eng kam ko'rsatkichi bo'lgan. Yaxshi tomoni biz shunaqa bitta o'yinni tasodifan ochib qoldik-da hozir. Ommaviy axborot vositalari yordam berdi. Bundan keyin ham yordam berishga davom etish kerak.
aziyami, tribunami, sportsizmi farqi yo'q misol uchun hamma bittada ko'tardi. Bu narsa ochilishi kerak. Bu narsa borligi inkor etilmaydi. Lekin eng kam sezon 2022 yil bo'ldi. Hattoki OFK'ning o'zida misol uchun qaysidir yili 25 ta o'yin kelgan, qaysidir yili shunaqa bo'lgan-ku, eng kami bu yil. Men informatsiyani sizga bera olmayman, inspeksiya bera oladi. Lekin buni qo'yidan kamaytirishga biz zamiz. Liganing pozitsiyasi shunaqa o'yinlarda ishtirok etgan jamoalarning Italiyaga o'xshab minus ochko bilan boshlashiga ham zamiz. Shunaqa o'yinlarda ishtirok etgan jamoani ligadan, ya'ni Superligadan tushirib yuborishga ham biz zamiz. Lekin qarorni biz qabul qilmaymiz. Assotsiatsiyaning tegishli qo'mitalari qabul qiladi. Misol uchun istalgan futbol klub aniqlandi. 4 ta o'yinda shunaqa narsa qilgan ekan, xolisi tushirib olsa, xolisi minus 12 ochko bilan boshlasin misol uchun. Chistga davom etish kerak. Lekin bu ish ketyapti, aniq ketyapti. Boya Xorazm haqida ham men tegizib o'tdim, yoki Aral Samariy boshqalar haqida ham inspeksiya ishlayapti. Men bitta narsaga, meni futbolda bitta ushlab turgan narsa bor, hali ham umidim, ishonchim o'lib qolmagandek. Nimadir o'zgarayotganligini, yaxshi tomonga o'zgarayotganligini bilib, lekin butkul tetugi bilan yo'qotib yuborish menimcha Angliyada ham bo'lmasa kerak. Hamma yerda bor, butun dunyoda. Lekin bu narsani chegaralash, bu narsani tartibga solish mumkin. Hozir shu yo'nalishda juda katta ishlar qilindi. Agar misol uchun mana gapim balandparvoz tuyuladigan bo'lsa, shunchaki assotsiatsiyada oxirgi 4 yilda shu bo'yicha chiqqan gaplar bo'ladi-yu, chetlatilgan boshqalarni ko'rib chiqish o'zi xavotir. Bizda mana Sardorda ro'yxat bor. Qaysi futbolchilar o'tmasligi kerak, qaysi murabbiylar o'tmasligi kerak, chunki ular sizlarga bildirilgan o'zi. Assotsiatsiya rasmiy saytida e'lon qilingan. Mana futbolchi, mana murabbiy buncha chetlashtirildi degan narsa bor-ku. Menga qolsa chetlashtirmasdan turib o'zi bularni jinoiy javobgarlikka tortishgacha olib borish kerak. Bu nafaqat sizni, muxlislarini, o'zini, klubini hammani aldab kelayotgan narsa, bu futbolda batamo yo'qotdingiz-ku, qani men juda xursand bo'laman. Andijon jamoasi men boy etdim 70-80% ni yopdi deb. Qani summa qanchani yopish kerak masalan? Hozir qancha qoldi yana? 188 million so'm qoldi. Kelayotgan hafta yopmoqchi. Lekin yana bitta narsani aytaman mana Andijonli futbol muxlislariga. Men boy etdim-ku. Andijon futbol klubi mana legioner futbolchi, men ko'rsatmayman legioner futbolchilardan to'lov qancha olganimizni. Har bitta klub legioner futbolchini ro'yxatdan o'tkazganligi uchun to'laydigan summasi bor. Biz uni ham oshkor qilyapmiz mana ligan faoliyatida ko'rdingiz. 14 ta klub ichidan Olimpikda bitta ham legioner yo'q. Qolgan 13 ta klub ichidan eng ko'p to'lash kerak bo'lgan Andijon. Tushuntira oldimmi? Bizdan nimaga anaqamiz chiqdi? Qarzi yopmasdan turib, Turkiyaga borib, o'tdan ham chiqdi-yu, sport uzdi chiqdimi? 150 million so'm yana qarz bo'lib qolishgan hozir anaqadan. Turkiya deb o'sha mehmonxona boshqa misol uchun-da. O'tgan yil ham kimdir bordi, Erdo'g'onga murojaat qildi, nima kerak? Bunaqa borish yoki boshqa qilish. Oldin qarzingni yopish kerak, to'g'rimi? Mana hozir bu men sizga aytayotgan 188 million eski qarzdir. Hozir yana legioner futbolchilar uchun yana bir necha 100 million to'lash kerak-da ular. To'g'ri, ular 3 martdan boshlab o'yinlarga tusha olish uchun, tushuntira oldimmi? Ham unda xoshuna harakatda, hamma klublar bilan shartnoma tuzilgan, shuni harakatga kirishmoqda. Faxriddin Yerkin. Keyin bitta iltimos, bu yerda biz oxirgi savol qolguncha javob berishga tayyormiz. Ko'pchilik agar vaqt ketayotgan bo'lsa, misol uchun, ish bilan bo'lsa, anaqa bo'lishi mumkin. To'g'ridan to'g'ri efir ketyapti. Pandemiya tufayli to'xtab qolgan savollar bor edi. Liga klubiga o'sha tiklanish to'g'risida so'zlar chiqarilgan edi. Bu borada futbol rejalari bormi? Birinchi savol, ikkinchisi, dam olish kunlarida o'zlar bilyapti, Superliga o'yinlari. Bu o'sha ligaga ishchi kuch tomonidan birinchi liga musobaqalarini o'sha bo'lmaganiga ko'chirishga majbur bo'lmaydi, chunki birinchi ligani o'sha dam olish kunlarida o'tkazish uchun Superligadan ko'ra muhimroq. Sababi o'sha o'yinlar ko'p bo'lgani tufayli totalizatorlar lentasidan chiqib ketmaydi birinchi liga. Bizga savolga rahmat. Aynan o'zi shu sabab tufayli 2 yildan beri birinchi liga o'yinlarini shanba yakshanba kuni o'tkazib kelyapmiz. Shu total va boshqa qanaqadir bir jirkanch illatlardan cheklash masalasida bizga xuddi xohlagan harakat qilamiz shu narsani yana saqlab qolishga. Lekin ishchi kuchi boshqa narsa bo'yicha albatta muammo bo'ladi. Shunchaki faqatgina shu birinchi ligani narsasi deb bizga futbol muxlislarini yillar davomida shanba yakshanbadan cheklab keldik-da. Agar hozir kalendarni qaraydigan bo'lsangiz, menimcha 80% o'yinimiz juma, shanba, yakshanbaga mo'ljallangan. 80% o'yinimiz. Keyin biz ko'p hollarda anaqa qildik. Italiya o'yinlari bor, Ispaniyaning o'yinlari bor deb o'zimizdan keyin surishga harakat qildik. Lekin bosqichma-bosqich o'zimizdan hurmat qiladigan tashkilotga aylandik. Shuning uchun mayli Real o'ynasin, Manchester City o'ynasin, agar o'zimizga kerakligi bo'lsa, o'zimizga keladi. Zo'r paytiga qo'ysin, pastga tushirgan zo'r xushun.
Pastda bizi 3'te FIFA kuniga Liga Kubogiga qo'yganmiz rejalashtirib. Lekin bunga bizi azgina homiy topishimiz kerak bo'ladi aslida olganda. 3'te mana shu FIFA kunida Liga Kubogini o'tkazishga tayyormiz. Formatlari ham taxminiy bor, lekin ana bizda hozir turibdi bu rejamiz borligini bildiradi. Biz shuni xohlaymiz. Tojikiston, Qirg'izistonlardan kerak bo'lsa Qozog'istondan ham jamoa taklif qilib yaxshi narsa qilmoqchimiz. Bu hamma bir-bir bilan o'ynab chiqadigan emas. Hamma 6 ta o'yin o'ynab oxirida g'olib bo'ladigan shaxmat sistemasidagi narsa xohlaymiz hozircha. Lekin to'liqroq ma'lumotni aniq bo'lgandan keyin ayta olamiz. Ya'ni hozir Coca-Cola bilan ham shartnoma tuzmadik, o'zi qiyin holatdamiz. O'sha narsalar hal bo'lsa, bunga batafsilroq javob bera olamiz. Assalomu alaykum. Rahmat savol uchun. Biz maksimal darajada harakat qilyapmiz hozir. Agar saytimizga kirsanglar, personal degan joyi bor. Personalda qo'mitalarimiz a'zolari kimlar, o'zimiz kimlar hammasi ko'rinadi. Ikkita narsa e'tiboringizga tortadi. Birinchisi, matbuot va ijtimoiy tarmoqlar bilan ishlash bo'limimiz bor. Undan tashqari alohida media bo'limimiz bor. O'tgan yil yarimida men Fazliddinning yordami bilan shu narsani qildik. Biz sekin-sekin texnikalar xarid qilishni boshladik. Misol uchun mana futzal translyatsiyasini 2 dona kamera bilan qo'lbola qilib o'zimiz yo'lga qo'ydik, lekin ko'rilyapti, o'sha yerdan yig'yapmiz. Har bitta markaziy turga hozir bizani o'zimizani borlar chiqishadi. Shu O'zbekiston Kubogiga o'xshab darvozalarga GoPro kameralar qo'yish, yaxshi kadrlarni olish, razvilkalardan chiqayotgan yil davomida yig'moqchimiz. Shu keyingi yil xudo xohlasa intro roligimiz APLnikiga o'xshab jivoy bo'lishini xohlaymiz endi. Endi yetib keldik. Misol uchun Bunyodkor stadionida endi yaxshi kadr qilsa bo'ladi. Gazoni yaxshi misol uchun boshqalardan ham yig'sak chiroyli narsa qilsa bo'ladi. Misol uchun 3 yil oldin tayyormas edi. Qo'laylarimiz sap-sari bo'lib turgan paytda boshqa ajriq bosgan xunuk kadr chiqardi. Endi qilib ko'rmoqchimiz, sinab ko'rmoqchimiz. Shuning uchun tepaga hozir studiya quryapmiz. Intervyularimiz, Profil Media, Uzprofil hamma narsasini sekin-sekin Ro'zi Qulberdiyev kelishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, o'zimiz yo'lga qo'yamiz. Taqdirlash marosimida ham murabbiylardan olingan intervyulardan hammasini o'zimiz tayyorlaganmiz. Sekin-sekin shunga boramiz, xudo xohlasa. Mana kecha Metallurg futbol klubi bilan aniq o'tkazdik. Suratga tushirdik, fotosessiya. Hozir qolgan klublarimiz bilan ham qilib, bu bo'yicha ish ketyapti, xudo xohlasa. Lekin imkoniyatimizdan kelib chiqib qila olamiz. Zo'r narsaga aqlimiz yetadi, pulimiz yetmaydi. Pulimiz bilan aqlimizni to'g'ri keladiganini olib boramiz debdi. Nazirlar nima demoqchisiz? Men hozir onlayn paytda savollashildi, muxlis bilan boshlamadim. Ikkita qisqa savol, masalan, nimaga Andijonni o'tkazmadik, Surxonga ham qarzi bor ekan deb yozishgandi. Nimaga Surxonni xohlamadi degan yozishdi. Keyin Andijonni degan yerlar bo'lmadi degan summani aytdingiz. Oylilar bo'ladi. Badan legionerlar uchunmi? Ha, legionerlarga ketkazilmadigan pul. Ichida oyligi bor to'lanadigan. Masalan, nimaga FL direktor bo'lib, bosh kotibchi haqqi bormi degan? Haqqim bor. Aslida bor-ku, xalq. Men sizlarga yana bir savol qo'yaman. Andijon futbol klubiga berilayotgan bir sum uchun har qanday andijonlik futbol klubidan uni atchotini talab qilishga haqqi bor. Men narzirlarni oyligi aniq nech pulligini oshkor qilishga haqqim yo'q. Faxriddinning aniq oyligi mukofot pulini nech pulligini oshkor qilishga haqqim yo'q. Buni oshkor qilayotganim ham yo'q. Men shunchaki ababshat qilib umumiy qilib aytdim. Savolni o'zi kim berganligini ham bildim o'zi. Kerak bo'lsa boshqasini ham oshkor qilib beraman. Bu bir. Ikkinchidan Surxon futbol klubi bizda transfer 15-inchida yopilgan bo'lsa, 14-inchi kuni kimga kerak bo'lsa 505 million so'm qarzi bor edi Surxon futbol klubini. Surxondaryo viloyat hokimligi 10 fevral kuni protokol chiqqan, to'g'rimi? O'sha 10 yanvar kuni 12 yanvargacha muhlat berilgan. 13 yanvargacha muhlat berilgan edi. Surxon futbolchilari to'g'risida ham savol chiqdi, o'rganyapti hozir, ishini tekshiryapti deb. O'rgan bo'lganlarning pulini to'lashga boshlagan. O'sha asosda 14 fevral kuni Surxon futbol klubi hamma qarzini yopdi 100%. Murabbiylar to'g'risida bir savol bermoqchiman. Surxon jamoasi Ravdinaliyevni bosh murabbiy qilmoqchi, lekin litsenziyasi yo'q ekan. Umuman jamoatchilik uchun ham biz ommaviy axborot vositalari uchun ham muxlislar uchun ham bor o'zi qaysi murabbiylarda litsenziya bor? Bir yangilik chiqib turadi bu borada va profil nima evaziga? Masalan, Ravdinaliyevni menimcha litsenziya talab qilmasa ham
ishlasa bo'ladigan o'rta. Ya, ya, buni. Masalan, qanchalik maosh tursa bo'ladi, masalan, Ispaniya chempionatida qanchalik bo'ladi, birinchi yilda qatnashasiz. Ishlamoqchi, lekin buni sen diplomi yo'q deyapti. Şimdi bu vakit bu arada diplom derecesinde bir çıkartıya var. Bu mu? Murabiyle hakikaten yok. Prolicensiyem, licensiyem hakikaten açmamak lazım. Ben aynı kısa, misal için kalan MyFive yanarışı başka, uladan spor jurnalistler hiç bulmasa PFL'i faaliyetini kuzeti başlayan. PFL bize kaçan ilan kıldı o prolicensiyesi borlanı, ruhiyatı bilen. Hammasini e'lon qildik. Ya'ni bugungi kunda ishlashga haqqi bor murabbiylar ro'yxatini chuqur kirib chiqarib qo'yganmiz. Zohir tashlab beringlar bu narsani. Endi siz aytayotgan Carlo Ancelotti ham, siz aytayotgan Jurgen Klopp, Guardiola ham amalda ishlash huquqini beruvchi litsenziya bor. Bo'lmasa ishlolmaydi. Oddiy misol keltiraman. O'tgan yilda Surxon bir 4 ta mi 5 ta ispaniyalik murabbiy yopdi. Endi ular ispaniyalik zo'r bizaga kelishdi. Qarasa litsenziya talabiga javob bermaydi. Aytishot Ispaniya nima bo'libdi? Xoroz qancha chetellik bo'lsa anaqa qilmaymiz biz. Zo'r biz Liechtenstein yoki boshqa mamlakat chempionati emasmiz. Biz normal darajadagi Osiyoning o'zini so'ziga ega bo'lgan chempionatimiz. Shuning uchun talab etilgan litsenziya ko'rinishdagi murabbiy ishlari dedik. O'sha Surxon trenerlar 2 oy pullik pulini berib jo'natib yuborishdi. Talabimiz deb mutaxassis olib kelishgan o'sha Angel Lopez. Ungacha 3 tam 4 ta specialist kelgan ispaniyalik futbolni tushunadi bu ishni. Amerikalik bo'lmaydi bu misol uchun. Talab etilgan narsa. OFK litsenziya talabini qo'yadi. OFK. OFK aytadi, Qatarni oliy ligasida, Saudiyani oliy ligasida, O'zbekiston va Chempionlar ligasida o'ynash xohlaysizmi? Biz o'qitgan pro litsenziyali ishlash shart degan talab qo'yib beradi. Rafinilev zo'r trener. Biz bilan uchrashdi. Mana bu yerda hurmat qilaman, lekin 2014-yil amal qilish muddati tugagan. O'tgan vaqt davomida nafaqada bo'lgan, boshqa qilgan, bu narsani amalga oshirmagan. Endi Ralf Inileyev bilan bog'liq muammo shundan iboratki, Ralf Inileyev litsenziyani UEFA'dan olgan. Rossiyada o'qigan. Tushuntirib bera oldimmi? Rossiyada olgan litsenziyani bizani UEFA yoki OFK yengilab bera olmaydi. U yana boshqatdan shu chiqib kelish kerak. Shuning uchun har qanday mutaxassis, Berdiyevmi, Qosimovmi, farqi yo'q, har qanday mutaxassis ishlashi uchun litsenziyani talab uni biladi hammasi bu narsani. Talab etilgan muddatda amnaviy qilib turish kerak. Siz misol uchun sizga berilgan pasport misol uchun 2026-yilgacha bo'lsa, 2028-yilda ham shu pasport bilan yurmaysizmi? Yoki haydovchilik guvohnomasi to'g'rimi? Berilgan muddatdan o'tib ketgandan keyin bir kun strahovka o'tib ketsa, mashinani olib borish strafini to'lashadi deydi. Bu ham shunaqasi, u litsenziya unga berilgan. Men onam misol uchun hamshiradi. Hamshiralar ham adashmasam har 3 yilda litsenziyasidan naqd turish kerak. Malaka oshirib turish kerak. Bu shunaqa narsa, bu hamma sohada bor narsa. Endi u Rauf Inileyev ekan, u qanaqadir odam ekan deb nom o'zini yo'liga. Talab hammaga bir xil, hammaga bir xil talab. Azzaki. Mana Zuhriddin hammasini qo'yganmiz. Kim ishlashga haqqi bor mana o'zadigilarda? Hammasi. Mana bir xillarini klubi bor, bir xillarniki yo'q. Mana Eldor Sakayev klubi yo'q misol uchun. Ishlaydi o'zi shu mutaxassis. Mujodda. Bizi jarima qo'ymasdan turib talabimizni bajartira oladigan kuchga egamiz. Xudoga ming qatra shukr. Misol uchun mana AGMK stadioni men aniq tushunaman, Xudo xolos kengil stadioni bo'lmadi. Bo'lmasa, misol chunki biz undan anaqani olganmizda uje. Kafolatni olganmiz. Bo'lmasa siz aytgan ish bo'ladi misol uchun. Unga nisbatan chora qo'llaniladi. Yoki Bekoboddagi stadionni olaylik. Hammasidan biz kafolat olamiz. Kafolatni ham futbol klubi rahbaridan olmaymiz. Uni moliyalashtirayotgan tashkilotdan olamiz. Metallurg bo'yicha kombinatdan olamiz. Olmaliq bo'yicha OKMKni o'zidan olamiz. Misol uchun xuddi shunaqa narsa. Endi Surxon stadioni cho'zilganligining sababini aytaman sizlarga. 1,5 yilga yaqin vaqt kerak bo'ldi Surxon futbol klubi o'zini egasiga legalni o'tishi uchun. Mana o'tgan yil davomida biz Surxon futbol klubini to'p musobaqadan chiqarib yo'q qo'yishga asosimiz bor deymi, to'g'ri qaraganingizda. Lekin bu bilan futbol zo'r bo'lib qolmaydi. Tushuntirib bera oldimmi? Biz Surxon futbol klubi bilan hamkorlik ishlashimiz kerak. Liga hamma futbol klubi bilan hamkorlik ishlayapti shunaqa narsa bo'yicha. Liga hozir tepada turgan futbol klubiga qildimayapti. Liga litsenziyalashdi ham, boshqada ham futbol klubi oldiga tushib birga ishlayapmiz.
Surxon futbol klubi o'zini egasiga o'sha 10 yanvar kuni men aytgan narsa bo'yicha endi o'tyapti. Tushuntirdimmi? Endi o'sha odam o'z yeridan chiqdi yusa aytdi misol uchun. Odam qabul qilib oldi, xususiy qo'lga o'tdi kompaniyaga. Mana endi bular agar ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir projektor o'rnatishni boshladi Surxonda. Razdivalkalar, ana texnik zonalarni ta'mirlari boshlandi. Oxirida anaqasini qiladi hozir bular. Drenaj, poliv, gazon. Shunda bular keyingi yil o'ynaydi. Men shuni bo'yicha bu yil ham Surxonimizda o'ynamasa kerak. Endi OFK'ni litsenziyasini olish uchun stadionni projektori ham talabga javob berish kerak. Agar e'tibor bersangiz, biz ko'p chiqaramiz. Nasaf stadionni projektori yangi o'rnatildi, bu o'rnatildi. Chiroyli ham xuddi uyimizning chiroyiga o'xshab, sekin-sekin aqasini yo'qotib boradi. Angliyadagi o'yinlar nimaga ko'zimizga chiroyli ko'rinadi? Chiroyli gazon, yaxshi gazon, zo'r yoritish, yaxshi texnika. Biz gazonlarni ancha odam qoldik hozir. Yorug'likni ham ko'tarib borishimiz kerak. Masalan, Old Traffordda 3000 lyuks tushadi, deb masalan. Paxta ko'rdi, ko'p yillar davomida ham 1000 bo'lgan, tushunasizmi? Televizorga olib chiqsangiz qorong'iroq ko'rinadi, chunki paxta ko'rdi yugurish yo'llari kattada nur yetib borish bor. Jarda ham agar ko'rayotgan bo'lsangiz sal mutniroq, lekin o'zi talabga javob beradi aslida, chunki jarra tomlari pastroq. Uni o'zini balandligi, uni o'zini burilish deganlari bor har xil narsa bo'yicha. Biz ichiga kirib bo'lganmiz, OFK aniq belgilab bergan. Shu bo'yicha talab qolib kelyapti. Mana istiqbol ko'tardi, qo'yyapti. 1400 dan 1800 dan kam bo'lsa OFK litsenziya bermaydi o'sha stadionga. Shuning uchun misol uchun bir xil klublar, masalan, misol uchun OFKga yuklayotganda agar xalqaro maydonga chiqib qolsam, uy o'yinimni Nasaf stadionida o'tkazaman deb Nasaf stadionini ham qo'shib yuklaydi. Yevropada ham bo'ldi-yu, Rossiyada bo'ldi. Spartak Moskvamidi, men hozir aniq eslamayapman. Xalqaro maydonda o'zini uyida emas, boshqada o'ynab turdi. Bu butun dunyoda bo'lib turadigan narsa. Lekin biz hammani o'sha taraf darajasiga sekin-sekin olib kelyapmiz. Savol shu rahmat. O'zi klublarning o'rniga faqat poyliga tushib futbol o'ynab berishimiz qolyapti-da faqat. O'zini muxlislari bilan klub ishlaydi aka. Biz futbol klublari bilan ishlaymiz, futbol klublar o'zini muxlislari bilan ishlaydi. Siz matbuot kotibi bo'lsangiz, men juda ham xursandman. Ishtivonda matbuot kotibi bo'lish bu ham juda yaxshi narsa. Endi o'zingizlarni muxlislarga qanaqa yetib borish, qanaqa sharoit qilib berish, sila qilish kerak. Men aytdim-ku hozir mana shuncha payt o'zi ishchilarimiz kamayib turgan bo'lsa, bo'lib turgan bo'lsa, hozir siz bizga ham qo'shimcha narsani yuklayasiz. Yaxshi, ana mana shunaqa sharoit borligini bilar ekansiz, misol uchun ijtimoiy tarmoqlar orqali, boshqa orqali buni siz e'lon qilishingiz kerak. E'lon qilishga yordam kerak bo'lsa, men yordam beraman, gap so'z bo'lishi mumkin emas.
Lekin endi hozir G'ijduvonning muxlisi Qoraqalpog'istonga qanaqa boradi, G'ijduvonning muxlisi Anjonga qanaqa boradi deb o'ylashga menimcha sal o'z bizlarning vakolatimizga ham kirmaydi. Voqdan manfiy etmasa kerak, to'g'risi. Men ming bor uzr so'rayman. Lekin futbol klubi o'zining muxlislariga yordam berish zo'r narsa va bor bunaqa klubda. Men qoyil qoldim, O'zbekiston Kubogining finaliga Namanga anaqa qo'ydi. Poyst qo'ydi. Qashqadaryo nechta avtobusda keldi Qashqadaryodan? Mashina hammasini klublik berdi. Qani endi qolgan klublar misol uchun o'zining muxlislari bilan shunaqa ishlasa? Zo'r bo'ladi. Men xohlayman misol uchun. Lekin endi temir yo'lni anaqalarni qo'yib berish, mashinada borish, boshqarish bilmayman. U butun dunyoda bor narsa. Angliyada shimol Newcastle muxlislari Southamptonga borish uchun xuddi siz aytgandagi 200 km bosib janubga tushish kerak misol uchun. Endi poyezdda tushadimi, nechi pul boshqa klubli ishlasin deb bu narsa bilan. Yo'q, yer aytgan narsa professional futbol ligasi tunazagan. Javobgar bo'lish emas, uning yoritilishi uchun yordam berish. Yoritilishiga yordam berishga tayyormiz, muammo yo'q. Men misol uchun bilmayman, Jizzaxdan Andijonga qanaqa borish kerakligini. Men ko'proq o'ylayman, misol uchun ko'pincha Toshkentdan o'zimizning hakam mutaxassislarini boshqa yerga qanaqa tarqatish misol uchun deb. Bizani ham temir yo'llar bilan yoki havo yo'llar bilan muammolarimiz bor. Misol uchun Xorazm bilan anaqaga jo'natish bizga qimmat odam, Qoraqalpog'istonga. Samolyot narxi boshqacha narx misol uchun, to'g'rimi? Poyezdlarimiz ham har xil. Misol uchun Olmaliqdagi o'yli muammo bizda. Olmaliqda temir yo'l bekati yo'q, to'xtaydigan misol uchun. Aeroport yo'q. Yarmi Toshkentdan kelish kerak, vodiydan tushotgan Angrendan olib kelish kerak. O'zimizda ham bor bunaqa narsalar. Men umid qilaman, bu narsa faqat futbol emas, hukumat darajasida sekin-sekin odamlarni uzoqini yaqin qilish uchun. Lekin men bitta narsani aytaman, o'zimizani ishchilarni iloji boricha, daraja yo'q qil degan mashinada jo'natmaymiz. Bizning yo'llarimiz sal xavfliroq. Kechqurun yoritish darajasi sal pastroq. O'zimizning ishchilarimiz ham oilasi bor, bolachaqasi bor. Ishtib ularni hayotini xavf ostiga qo'ymaslik uchun maksimal darajada harakat qilamiz. Biz temir yo'ldan foydalanish kerak. Samolyot qimmatroq, lekin temir yo'l jonimizga aro keladi. Klubli ham ishlasa xursand bo'laman. Baxtimi? Ikkinchi savolim, Turoy kasamaning kompaniyasi bilan hamkorlikda o'tgan Superliga formasiga aylangan yo'llar ko'proq klubga e'tiroz bo'lganda va bu narsa bu yo'l bilan davom etishi mumkin. Masalan, Bizlar Turon Superligaga chiqqanligi uchun hamkorlikni to'xtatdik. Turon Superligaga chiqqanligi uchun. Bizlar Turondan Superligaga pul oldik. Mana hozir mana shu narsada men pul tortishim kerak. Pul tortishim kerak bo'lganda buni ham qarab o'tirishim qiyinroq. Bitta misol keltiraman. BNB bilan ham hamkorlik qilmoqchimiz, to'g'risini aytgan. Biz shu BMI bilan hamkorlik qilmaylik, futzalimiz ham nimadir bo'ladi, gap so'z chiqmasin deb yursak, baribir gap so'z chiqyapti. Men Bahodir Ahmedovdan sal xafa bo'lgan joyimiz bo'ldi. Mana futzal ko'rasiz ham chempionat. Zo'r ketyapti. Yildan yilga futzal ham o'sibdi, boshqa bo'yapti. Farg'onada bo'za ochko yo'qotib qo'ydi, boshqa bo'ldi. Xullas, endi har xil bahonalar. Kakbut ana chempionat darajada ham chiqdi-yu, Narzullo. Kakbutda har safar futzal klublari bir kun o'ynab, ertasi kun dam olib, boshqa kun o'ynagandek. Bizni budruk banaqa qilib qo'ydi. Har yil men ismini taniganimdan beri futzal shunaqa o'ynaladi. U gap qayerdan chiqqanligini, nima sababdan chiqqanligini tushundik. Endi biror klub mag'lub bo'lganda iltimos aybni o'zidan ham islasin. Misol uchun Turon futbol klubi hakamlik bo'yicha qanaqadir e'tiroz bormi Faxriddin? Mana o'tgan yil bo'yicha. Biz Turon akademiyadan pul oldik. Misol uchun men cho'mchagimga olganim yo'q, liganing rivoji uchun oldim misol uchun o'sha pulni. Superligada Turon o'ynamayotganligi uchun. Ular yordam berdi misol uchun, to'g'risini aytgan. Rast shunaqa bo'lgandan keyin men BMB bilan ham ishlayman, boshqa bilan ham ishlayman. Lekin katta futbolga, futzalni o'ziga emas. Endi ham futzalda BMB jamoamiz bo'lsa, ham o'tdi BMB sponsor bo'lib turadigan bo'lsa, bu mumkin emas haqiqatan ham. Biz imini o'sha ligiga qilmayapmiz. Lekin boy aytganimizdek, bizning qo'limiz boylangan. Biz Yevropa reklamadan pul topayotgan sohalarni 80%dan pul olishimiz legalni mumkin emas O'zbekistonda. Qolganlaridan amallab tortib turibmiz endi hozir. Anaqa agar juda ichiga tushadigan bo'lsa, neft gazni ichida kulpa mollashtiradi misol uchun. Bor-ku O'zbekistonda ham, lekin bu degani nasab bilan bunyodkor kelishmaydi. Qaytanga bir-bir bilan raqobat hosil qilib, bir-birini ko'zini o'yishgan tayyor misol uchun bor. Saudiyadachi misol uchun. Poshohli oilasini o'zini bir nechta kamindasi bor misol uchun. Ikki qatarida bu bor narsa. Shuning uchun biz u oldim degani, uni yeb qo'ygan joyimiz bor, unga nimadir qilib beradi degan narsa emas. Turon uchun ham hamma qonun qoida, hamma cheklovlar o'sha hamma qator. Keyin Andijon masalasida rosa o'qidim shunaqa narsani. Men jur'at, quvvat, fikr olmayapman, nimadir qilman, yo'q. Men rosa qudratli odam ekanman, o'zim bilishim bo'yicha, garchi. Unaqa narsa emas. Biz jur'at ekanman, haligacha gaplashib turamiz.
Biz shunchaki u xususiy tadbirkor sifatida oldidan pul to'laganligi uchun uni qo'llab-quvvatlaganmiz. Turon, Unibet, Andijon Enskes oldidan futbolga bir sim berayotgan tadbirkor bor ekan, profil doim qo'llab-quvvatlaydi. Qo'ldan kelgancha yordam beradi. Lekin reglamentda qanaqadir istisno yozilmagan buning uchun. Bu xususiy ko'd va ajratmaymiz. Reglament hammaga bir. Bitta savol bor, agar Xo'p, ikkinchisida OKMK o'z rasman e'lon qilish kerak. Biz shunchaki bildik, OKMK bo'lganligini, biz hamma qurib chiqayotgan narsamizni boshqatdan qilib chiqmaslik uchun o'tib qo'ya qoldi. Rasman ruxsat so'radi u, o'tiveraydi. Endi boshqatdan OKMKdan OKMKga o'zgartirib chiqqanimizdan ko'ra deb qildik. Uni klub o'z rasman e'lon qilsa kerak, xudo xohlasa, nimagadir tayyorgarlik ko'rayotgandir. Lekin klubkanalga ham OKMKdan OKMKga o'zgardim. OKMK o'zi ustafida OKMK o'zi. Endi menimcha futbolchilarni qanaqadir tanishtirayotganda e'lon qilar. Shuni mo'ljallab, mana Namanganni yaqinda tanishtirdi-yu anaqalarini. Taqdir misol uchun. Birinchi savol nimaydi? Olimpik. Olimpik masalasi O'zbekiston Olimpiya qo'mitasi, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi kelishib tuzgan komanda. Ikkala o'zi asos solib turgan komandani yana UFA bilan shart anaqasini nima deydi? Kelishishi u anaqada, misol uchun. Men o'zim qilib turgan narsani kimdir ko'z uchun yana o'zim bilan o'zim kelishib qo'ymayman-ku. Shuning uchun Olimpik futbol klubini to'liq faoliyati uchun eng katta javobgar shaxslardan bittasi bu Ro'shan Ermatov misol uchun. Chunki ham Olimpiya qo'mitasida faoliyat olib boradi Ro'shan aka, ham O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida misol uchun. Shuning uchun uni kamkosda boshqa masalalar to'g'risidagi savol mana shu yerga. Biz Olimpik futbol klubiga o'zimizning fikrlarimizni bildirganmiz va chempionatda o'ynash uchun ana qilganmiz. Lekin Olimpik futbol klubi mana shu o'tgan yili juda normal darajada intriga olib kirdi Superliga. Bu yil undan ham zo'r bo'lsa kerak, chunki o'tgan yilga bo'lib yana bir yilga ulg'aygan menimcha, keling bo'lmasa agar xudo xohlasa. Keyin Olimpik jamoasi asosida Olimpik terma jamoasi adashmasam, Osiyo o'yinlarida ishtirok etadi, taqdimga ta'sir qiladi. Mana siz shu savolni beryapsiz. Men ham shuni o'ylaganman, lekin menga shunaqa mashg'ulotda ishtirok etadi degan hali birorta rasmiy narsa kelib tushmagan. Temur aka ishtirok etadi deb. Temur aka ishtirok etadi. Temur akaga pul beradigan tashkilot bor, mana misol uchun terma jamoaning tepasida kim turadi? O'sha konkret pozitsiyasini etish kerak-da, u etmaguncha men qayerdan bilaman o'sha narsani. Balki ishtirok etmas. Rasman hal qilmaguncha gap prosta gap-da, misol uchun. Men rosa bilish xohlayman, mana FIFA kunlari bor, 5 ta FIFA kuni bor mana anaqada ko'rganmisizlar? Bu men xursandman, milliy terma jamoamizga zo'r imkoniyat, mana mana shu yil 5 ta FIFA kunidan foydalanib Osiyo Kubogida xudo xohlasa mana zo'r ishtirok etsam bo'ladi. Menimcha Katanizda hech qanaqa anaqa ham bo'lmaydi, zo'r yaxshi shakllanib qolibdi. Shu 5 ta FIFA kunida qachon yig'iladi, qatta o'ynaymiz, nima qilamiz, men ham bilish xohlayman to'g'risini aytganda. Chunki men hali mana iyunda FIFA kunini olaylik. O'zim bilganimdan iyunda FIFA kuni turibdi. Biz O'zbekiston Kubogini 1/8 finalni ko'rganmiz. Kalendarga yaxshilab qarab chiqishingdan so'rayman, zaxira kunlariga ham joy yo'q. Chunki bu yil 5 ta FIFA kunidan tashqari OFK sentyabr, avgustdan boshlab anaqaga qaytdi. Ya'ni pandemiya davridan keyin Liga chempioni fani Paxtakorlar 3 ta uyda o'ynaydi, 3 ta mehmonda o'ynaydi. 6 ta kun ajratilgan FIFA kunlaridagi. Shuning uchun taqvimda bo'sh joy yo'q. Lekin iyunda hozir shunaqa gap bor. KAFA milliy terma jamoalar o'rtasida turnir tashkil qilishi mumkin, to'g'rimi Zohir? O'sha O'zbekiston milliy terma jamoasi o'sha Afg'oniston, Tojikiston bilan o'ynashi mumkin yoki boshqalar bilan. Lekin men bilishim uchun, bilishim bo'yicha keyingi jahon chempionatiga qura tashlayotganda reyting ochko kerak bizga. Shuning uchun biz yaxshiroq terma jamoalar bilan o'ynashimiz kerak. Lekin kafe bo'ladigan bo'lsa, hozir xudo ko'rsatmasin, bizani o'sha USCAP 1/8 finalimiz turibdi-yu. O'sha ham haqiqatan uchib ketsa kerak, men afsuski. Lekin men uni hozirgacha bilmayman. Lekin uchib ketadigan bo'lsa, aytinglar, Nikolay Yegorovich yozib chiqadi, kerak, Shpafel o'tdan buyoqqa sur yozib turma qotdi deb. U lekin bizada bo'lmaydi u narsa, men hozirdan aytib qo'yay shuni. Bering, mana shu oxirgi hisob bo'ladimi, boshqa hech kimda yo'qmi? Ishlarimiz shu press lojalarda ishlarimiz. Bu yerda hamma
uzatmada bir az şu işte reset oluş gibi stol oluş gibi bunlar mesela mağazım kamerada şey ama mağazım da şu şara yok erken bana rahat var ya hareket var ama bu başında mesela kira bir başı var mı yok var mı şu şu hem istedik şey yapışma kanserlerine koyardım koyardım bir test olacağım bunun için harapada uzatma bir az başka doğru koyuyor dedim ki yana hayatımın içeride mi şu hem istedik mesela İntikse bolgan ha, amalda bizi qipayotgan stadionlar var, savol uchun rahmat. Amalda bizi ulgurmayotgan stadionlar var. Qiziqqumdagi muammoni biz 100% bilamiz. Nimaga Qiziqqumdagi muammoni ko'tarmay turganligimiz sababi Qiziqqumni eng katta shu klubni moliyalashtirayotgan odam bizga harakat qilayotganligini bilamiz. Stadion o'zini balansiga olishga. O'zini balansiga olgandan keyin u butkul boshqa stadion qiladi, misol uchun. O'yizam yaxshi bilasiz, misol uchun. Shuning uchun biz u haqda katta bir reja qilayotganimiz yo'q. Biz kutib turibmiz. Shunchaki bu vazirlik darajasida hal bo'ladigan narsa, balansiga olsa boshqa. Bitta hozir o'yizam bilasiz, qanaqadir intrigiga urush to'polon ketyapti, misol uchun. Shuning uchun bitta qilgan. Nega o'zgarish yo'q? Mana Buxoroga bordi-da, azaki qarang. Mana qanaqa narsa bo'ldi. Klubga etib qilmaydi, misol uchun klub. Biz bilamiz hamma narsasini. Mana klublarning yana bitta narsasi-da. Biz Jizzaxda qildirdi, to'g'rimi? Qatta qildirdi. Lokomotivda qildirdik. Qildirdik. Endi Qizilqum bo'yicha men bu yerda aytishim to'g'ri emas, chunki hali reja, balki bo'lmas bu narsa. Qizilqumga qildirishimiz bitta yo'li, biz u yerda Buxoroga o'xshagan o'zimiz o'yin tashkil qilishimiz kerak edi Qizilqumda. Shuning uchun bizning niyatimiz bor edi o'zi bu Super Kubokni Navoiyda ham o'tkazish. Men bitmasligi mumkin. O'shunaqa bo'lsa, biz nima qilamiz? Biz o'tib ketdi katta o'yin o'tkazsa, mana Yaypangga ham bir hafta oldin borib yotib olamiz. Avar olib kelamiz keyin hokim. Mana buni qilmasangiz bo'lmaydi, anani qilib berasan, mana buni man qilib urush to'polon. Buxoroda. Shunaqa zo'r final bo'lishi uchun bechalar qudratlar necha anaqa yashadinglar o'tdi misol uchun. Bizga bitta narsani qildirish uchun final 3tagi chalinguncha bor-ku, hokimiyat bilan hamma bilan birpasi qirildik. Urush janjal qilib, lekin qildik, hamma narsani qildik. Bola charchab ketdi. Oxirida hokim shu Botir aka o'tirimiz zo'r bo'ldi-ya. Aka zo'r bo'ladi. Shuning uchun shunaqa qilish kerak. Ana o'tgan narsalar uchun bizdan xafa bo'lmaydi. Biz shunaqa qilmasa qilinmaydi shu narsa dedi. Shuning uchun agar ajabmas endi hozir ichki majbur bo'ldim savolingizdan keyin Qizilqum stadionida agar O'zbekiston Super Kubogi bo'lib qolsa, niyatimiz yo'q emas. Ancha muncha ish bo'ladi. Tak aytganimiz bilan endi hozir siz klub vakili sifatida klublar qilmayotgan ishni bizga savol qilib beryapsiz, tushunasizmi? Misol uchun Da, shuning uchun. Da, hamma talab bizgada, shuning uchun. Azizaga mana eng abidni tomoni hamma narsa. Ana klub nega shu narsani qilmayapti? Klub ketmay, sen nima buni qilmayapsan deyilmayapti. PFLga ana klub nimaga qilmayapti? Tushuntiradiki. Biz hamma klub uchun javobgarmiz. Hamma narsa uchun ham javobgarmiz va hamma narsa uchun gap eshitadigan tashkilotdan bizamiz. Lekin shuni bilib turib kelganmiz, qilamiz. O'tta katta shu ikkita narsa. Yo'q, o'zimiz bitta katta o'yin o'tkazishimiz kerak. Yoki bo'lmasa stadion balansga o'tadigan bo'lsa o'sha sana qulib va'da bergan o'tta menimcha yaxshi bitta futbol obyekti qurilsa kerak. Jab bunyodkor darajasida bo'lmasa ham shunga yaqin narsa qurilsa kerak, xudo xohlasa. Hamilarga kelgan yil uchun rahmat. Vaqtingizni oldik. Bering yoki. Hozir azagan savolga kelib chiqib, kubok finali. Menimcha yildagi eng yaxshi 5 ta o'yinning bittasi kubok finali. Oxirgi 3 yilga qarasak, joyli yaxshilandi. Buxoroda, Samarqandda o'tdi. Super kubok masalasida menda shunaqa fikr bormaydi. Qaysidir kichik stadionda o'tirish mumkin, lekin kubok finalini sig'imi kattaroq bo'lgan stadionda o'tkazilish kerak demoqchiman. Sababi, masalan, Buxorodagi finalga Nasab bilan Navbahor chiqdi. Talab juda katta bo'ldi. Agar hozir siz aytgandek, istagan jamoa masalan, kubok finalini qabul qilish uchun ariza topshirsa, u qura tashlash yo'li bilan aniqlansa, aytaylik AGMK yoki Navoiyda Qizilqumda kubok final o'tadigan bo'lsa, stadion sig'imi kam bo'ladi, atmosfera bo'lmaydi. Shunda o'z-o'zidan o'yinni saviyasiga ta'sir qiladi, translyatsiyaga. Biz qaysidir nima deydi, katta o'yinimizni boy berib qo'yamiz. O'shaning uchun sizlar qura bilan emas, aynan kubok finalini yildagi eng yaxshi o'yinlardan birini o'zingizlar tanlagan holda joyini aniqlab Men bemalol o'zim aytaman, fikringizga qo'shilmayman. Chunki siz aytgan darajadagi stadion faqat Toshkentda bor. Paxtakor stadionida bunyod bor. Bu degani katta o'yinlarimiz hammasi Toshkentda o'tishi kerak. Men o'ta protivman bu narsaga. O'ta qarshiman.
Farg'onada istiqlol bor, to'g'rimi? Buxoro bor, Qarshida Nasr bor, Namangandan Buxoro bor, Paxtakor, Bunyodkor, shunda 6 ta. Lekin bizi bu bilan men aytmoqchiman, yo'q, faqatgina o'sha Navoiyda bo'lishi mumkin, AGMK yoki Qo'qonda misolchida hozir prolegida. Ikkita stadionlarda uni ham xohlagancha ariza topshirgan payti bo'ladi. Qarang. Mən şuna hesablayım bana. Mən şimdi mənim iki kolumda 10 barmağım var. 10 barmağımın hepsi mənim için aziz. Hepsinin kanak kadar funksiyası var. Mənim barmağım küçüğüne kudur, bunu anakaya kıptaş almayayım ben de. Kestaş almayayım ben. Futbol omlaviyleşişi için her bir vilayette imkaniyat buluş gerek, finalle kabul kılış gerek. Talep min yukarı bu gen buna. Xos Paxtakor stadionu da final kılamız desek. Hayhat de Paxtakor stadionu da 10 minta adam kırsayam. YouTube da poyla bilasizlar. Qolgan joyi xuddi pustoy bo'lib turadi. Lekin 10 mingta odam jarga borsa final zo'r bo'lib deyiladi. To'g'rimi? O odam sig'may qopti deyiladi misol uchun. Bizda Buxorodagi finalda ham, Dinamodagi finalda ham, Namangandagi finalda ham asli siz aytgan narsa bo'lmadi. Talab yuqori bo'ldi. Talab yuqori bo'lib kimlardir kira olmasa men xursand bo'laman. Kim talab yuqori bo'lmasa stadionning qolgan qismi xovlab o'tirganda. Shuning uchun men boy aytganimdek agar o'zimda qolganda, men to'g'risini aytaman, bekitmasdan aytaman, men Qashqadaryoga bergan bo'lardim hozirgi paytda. Ancha yil bo'lib ketdi, bu yerda katta o'yin bo'lmayotganligiga, deb misol uchun. Lekin men hozir Qashqadaryoga bersam, o'zi shundaqa men Nasafga muxlislik qilayotganligini ayblayotganlar ko'p o'zi. Muxlislik qilayotgan ayblayotgani ham bor, bundan tashqari Qashqadaryoga muxlislik so'kayotgani ham bor. Sen bizlar Nasaf o'ldiryapsan, har xil. Men bu narsaga tayyor bo'lib kelganman, lekin Qashqadaryo qoldi. No, bu ish qilsam, men shu paytgacha yaxshi davom etib kelayotgan ananaga anaqa qilgan bo'laman. Shuning uchun men boy aytgan 4 ta stadion Jar, Istiqlol, Bunyodkor, Nasaf. Nasaf shu munosiblik uchun juda katta o'yindan qabul qildi. Qolgan 3 ta stadion gazovlari boshqalari yengilandi. Biz har qanaqa stadionda men umid qilaman yaxshi final qila olamiz. Shuning uchun nimaga Namanganni qo'shmadik, boshqamadik? Yaqindagina o'ta katta o'yin bo'ldi. Shuning uchun PFL pozitsiyasi qanaqa? O'zbekiston kubogiga agar yaxshi stadion bo'lsa, sig'imi qancha bo'lishidan qat'iy nazar bo'lish kerak. Naborot o'sha aytinglar Navoiyda bo'lsin. Siz men rosa niyat qildim, hozir siz aytganingizdan keyin Navoiyda o'yin bo'lsin deb, Navoiyga muxlis sig'may qolsin. Shu Navoiyga muxlis sig'may qolganligini Navoiyni kattalari ko'rsin deb, ular Zayniddin Yusupov bo'lsin katta stadion qurishdan. Chema buni yaxshi ekan mana stadionimiz degandan ko'ra. Shuning uchun men bu yo tomondan ko'rdim. Navoiyda ham yaxshi o'yin bo'lishi kerak, Qoraqalpog'istonda ham yaxshi o'yin bo'lishi kerak. Xudo xohlasa Turon agar yaxshi stadion qilsa bu yil mana narsa bilan. Biz keyingi yildan Qoraqalpog'istonni ham qo'shamiz. Lekin Qoraqalpog'istonga biz faqatgina Qoraqalpog'istonga ruxsat beramiz. Suniy gazondan foydalanish. Bizda Jo'xori kengashi xat chiqardi, suniyni ham FIFA qualitiesi bor. Bemalol paxta ko'ra o'ynasa bo'ladi stadionda. Nimaga o'tgan yili Turonda qildik O'zbekiston Superkubogini? Chunki xususiy tadbirkorlar esingizdami 5-6 yil oldin o'z stadion qo'yilib yuradigan stadion edi. Shu klub o'zini oldidan projektorlar o'yinni o'rnatib, nariyaqda ikkinchi tribunani qurib, katta ish qildi. Nimaga? Biz ularni rag'batlantirmasligimiz kerak bitta katta o'yin bilan. O'sha joyni aholisi. Shuning uchun biz imkon ham tegiz Super Kubok masalasida ham, O'zbekiston Kubogi masalasida ham iloji boricha men zainteresovman, hamma viloyat qabul qilib chiqish kerak. Biz futzalda ham shu prinsipda yuryapmiz. Futzal oldin faqat Toshkentda o'tkazilgan, to'g'rimi? Talab bormi bo'ldi. Asosan Toshkentda bitta Zarafshonda bo'lardi. Biz futzal geografiyasini haqiqatda surdik, Xorazmgacha surdik, Qashqadaryoda o'tkazdik, Farg'onada o'tkazdik, Jizzax, Olmaliq, xudo xohlasa keyingi yildan boshlab Andijon, Buxoro, Namanganni qo'shmoqchimiz. Futbol, futzal hammaniki, hammamizaniki, hamma yerda o'ynanishi kerak. Menga qolsa, men studentlik kapataylab shunaqa qildik biz. Tribuna qilmadik-da, ko'rganmi, kim keldi bilmadim. Butun studentlar polyan atrofini o'rab turdi. Eng chiroyli atmosfera shu. Hamma tik oyda turib, ani o'yinni mazza qilib, zavq va shavq bilan tomosha qildi. Shunaqa bo'lsin. Odamlar daraxtlarga chiqib ko'rsin, projektor ustiga chiqib olsin, bo'ladi-ku. U kayf beradi. Chem katta stadionga osilib, kuchimiz yetmasdan to'ldira olmay yoki to'ldirish uchun qanaqadir universitetlardan talabalarni haydab, ularni ovora qilgandan ko'ra, bor imkoniyatimizdan kelib chiqib, 2 yil zo'r o'tkazdik ko'pga. Xudo xohlasa, maksimal harakat qilamiz, bu yil undan ham zo'r bo'lishiga. Bo'ldim. Hammangizga rahmat. Yaxshi yomon gaplarim uchun uzr. Mening tilim balodir deb men ko'p klublar haqida Andijonniki ichimdan o'tib ketdi, chunki men juda xunuk klub esimda oldim muxlisa. Hamma o'ziga javob bersa iltimos. U yaxshi narsa emas. Endi muxlis orqasiga bekinib olib, ular yozgan, ugroza qilgan, boshqa qilgan, o'shancha aytdim. Lekin shunda ham hissiyotga berilmadim. Na bosh direktorni, na boshqasini
hiç pul avatta başka kuvvet aralaş gelmiyor. Hemen amatını versin. Hemen narsası ki Kudan oza bereke versin. Lekin ben bu narsanı kuvvet kendimden maksat pöfeyle aburosu pöfeyle aslında kanaka teşkil edildiği kanaka iş kuvvet kendiliğine hemen bilişi mümkün miyim ola? Çünkü bize fakat kendi şu bulan adamdan inşallah için sarsak kaydaya alalımız. Doğru pöfeyle hemen için bu ucuz bugün korkunçliği hemen bir anak izi unaka teşkil edemezmiz. Şu. Şunları yetmek istiyordu. Bize Kuda haklısı şimdi bilmiyim ben. Lekin Kuda umur birisi faaliyetimiz şu yönelişte geçse bizi kengiyle hangi işletik başlıklarımız bunu bir malı açıklaşıyla mı koyuyor? Bekit edigen derseniz. Futbol hakkı ki hemen bol iş gerek. Ben bu kulis daha hiç kaçan hafı bulmuyum ben. Ben şunun için rahbar getiği kızı bittim. Futbol kulisinin rahbarı. Muhlis için farkı yok. Sağlam yolla, nasağlam yolla. Cami olsa galiba kazansa bas. O muhlis. Andijonli muhlisi ben için misal için otken yeri en zoru. Kim koşulmuydu şu fikirde? Sındır taşıştı doğru mu misal için? Muhlisliği, hani kriçel kene başkala, fantastik. Ben uzun kenarından hiç merte koydum. Ano etedigen aşurası var, ben yotla bakıyorum ben. Misal için. Ben bu kadar başka. O muhlis. Ula her kanakası ki talep kıladı, her kanakası ki bize zuhumu otkaşke hareket kıladı, normal kıladı. Lekin rehberle buradan bir bağını yukarıda dur, şart. Andijonli direktör buladım, yok ki başkası buladım. Biz bir orta narsani kallamizni o'ylatmasdan turib, oxirini o'ylamasdan turib qilmaymiz. Bu quvvatgani borligini bilamiz. Shuning uchun rahmat ham beringlar, yaxshi yomon gaplarga rozi bo'lasizlar. Xudo xolisi navodosiga qayratda o'ynadi ko'rishamiz, baxtiqorda. Rahmat.